Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebu Hanife Numan ibn-i Sabit rahimahullah. Yani siz bilen bizge İmam-ı Azam ismi bilen meşgul bölgen kişi. Yezid ibn-i Harun o kişi hakkı da şunu dediydi. Ebu Hanife'den göre akıllı irak, afzal irak ve hudacı irak başka adamını bilmeyim ben. Bu kişi çırali yüzlik, kelişken bir gavdalik, şirin sözlik, hoş muamelalik kişiydi. O kişi nihayette bir libasını pakize tutadigan, hem de özünü çırali bir atırlar bunu hoş böyle diyen kişiydi. O kişi bir cahaya meclis kekir varsa, hala adamla görüşmesinden durup, saçken atırlarını hoş boydan, o kişinin kirgenliğini hididen belişer. Bu kişi özünün asıl ismi An-Numan ibn-i Sabit İbn-i Marzuban. Ebu Hanife künyesi bile meşgul bu kişi. Ebu Hanife Banu Umayya hulafalarını, halifelerinin asrını ahırda hem de Banu Abbas uruğunu asrını avvalede yaşar. Bu Ebu Hanife yaşayan davırda halifeler ulamalarına hayatta bir izzet ikram kılardı. Onlara köp hediyelerini verişerdi. İzzet hürmeti cahide bulardı. Tırışçılık meselesi halkının yanı. Lekin İmam-ı Azam halifelerde bana şu hediyelerini alıştığından özünü uzak kıladı. Şunun için hayatının bir kısmını ticaret geçirirken. Çünkü elbette bir uç kol, al uç koldan balat bulardı. Halifelerden Al-Mansur günlendi biri de Ebu Hanife'ni özünü meclisine çakırdı. Ebu Hanife'le beydip geldi. Suhbet çırali surette devam etti. İzzet, hürmet, ihtiram körsatılındı. Hem de din, dünya işleri hakkında sorup cevaplarını alıp boyandan keyin Ebu Hanife keçişlik izin soradı. Turup yeterken Halife Mansur içige 3000 dirhem salıngan haltanı uzattı. Özü Mansur anca bakıl adamlardan boyan. Çünkü bakıl bol şey karamazdan 3 bayette adat boyan alınladı izzet ikram kılıçında 3000 dirhem salıngan haltanı bergeni de İmam-ı Azam aldı mı? Olmasa hıcaletli hala. Alışılıydı hala mıydı? Kendi bir yol tuttu. Bana şu 3000 salıngan halta uzatılgen de ey amiral mümineyim dedi. Ben bu Bağdat'ta garip adam ben dedi. Köpem karındaşlarım yok. Bunca pulu saklayan cahimem yok. Eğer razı olsayız Baytulmal'da tuttursun şu pul. Kereye boyan da mebar sorayım ben katarı birersiz dedi. Halife razı oldu bunca. Olmazdan çıkıp gitti. Şu vakaya hiç kança vakit tutmazdan İmam-ı Azam vefat kıldı. Yani o kişinin üyüde bu 3000'e bir neçe var var köp geladigen pullarda turganligini, adamlardaki amanatlarını turgani körgenden keyin bundan haber topgan Mansur Allah rahmet kılsın Ebu Hanife'ni çırali hilaki yeneken bizi kolumuzdan pullu amaptı lakin radı kılıçlayacağım çırali surete radı kıptı dedi. İmam-ı Azam bunda kılıçlığı da bir acablanışlı kerimesidir. Çünkü o kişi anık bir aradı. Bandanı, karnı giyen lokumasının içindeki en afzalı özünü, kolunu, mehneti bilen, kasbı bilen toplu giyen lokumasıydı. Peygamberlerde uluğulardan bugün Davud Aleyhisselam hem özünü, kolunu, mehneti, temirçiliği bilen, tırışçiliği ötküzgen. Çünkü en yakşı adam kim? Buralarda hesabıdan kün keçirmeydiği adam. En yaman adam kim? Buralarda hesabıdan yaşaydığı adam. Özünü ticareti müstakil kişiydi. Hayatının bir kısmını ilimge vergen olsa bir kısmını ticaret geciletken idi. O kişi matah savdasını kılardı. İpeyden bugün, cünden bugün matah ve köneylerde ticareti savdası bulunan şugulanırdı. O kişinin Irak şahalarda ortasında barıp geladigen ticareti muhayette rıvaçlatken idi. O kişinin özünü alakıda dökeni barıdı. Savdadegi halalligi, muameledegi yumuşaklığı, doğru sözlüğü, sahiligiden o kişinin dökenliği için de köp adamlar gelirdi. O kişinin ticareti Kenya'da Allah-u Teala'nın fazlı bilen köp risk getirirdi. O kişi pulunu halaldan alırdı, halal onun için sarflardı. Ticaretini yılı, bir yıl tolışı ki ticaretini, malı mülkünü hepsini hesaplayıp durup, özünü nafakası için kereb oladığın pulda az gene kısmını alıp kaptırıp, koyan kısmını hepsiyle, karılarla, muhaddislerle, fakihlerle, talebe ilimlerle, kereb oladığın az avukat, kim keçeydi olardı da, hepsini tarikatı ihsan kılıp verirdi. İhsan kılıp veriyatı aytardı. Bu, öz ilerdi, mal ilerdi faydası. Allah'a kasam, özümü pulumdan vermeyip ben sizlerle.
Alloh taolani sizlarga yozib qo'ygan rizqlar edi, o'zingizlarniki deb beradi. Ba'zi shunday bo'ladiki, shu infoq ihson qilayotgan odam infoq ihson qilib qo'ygan bo'lsa, go'yoki haligi ihson qilingan odamni oldida bir haqdorga o'xshab qoladi. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ey iymon keltirganlar, qilgan sadaqotingizni minnat qilib, orqasidan aziyat berib, odamlarga aziyat yetkazib havoda qilmanglar. Bunaqa orqasidan minnat keladigan, aziyat keladigan sadaqadan ko'ra bir og'iz shirin so'z afzal bo'ladi. Shuning uchun berayotgan odam imom azamni o'rgansin. Berib turib, bu sizlarniki deyapti. O'zingizlarniki, Alloh taolo faqat meni qo'limga qo'yib qo'ydi, men aytib tarqatib qo'yapman sizlarga dedi. Abu Hanifaning saxiyligi, qo'li ochiqligi hammaga ma'lum mashhur edi. Ayniqsa o'zini do'stlariga, hamsuhbatlariga, tanishlariga mana shu saxiyligini nihoyatda bir keng ko'rsatar edi. O'zini do'stlaridan bir majlisda o'tiradigan do'stlardan biri aytdiki, "Ey Abu Hanifa, menga dedi falondaqa ko'ynak kerak dedi. Rangi qanaqa bo'lsin, rangi falondaqa bo'lsin dedi. Sabr qilib turing, kelsa xabar qilaman dedi. Bir qancha vaqt o'tdi, haligi odam talab qilgan ko'ynak keldi. Abu Hanifa bu ko'ynakni haligi birodariga uzatib turib, "Mana keldi" dedi. Xaridor ko'rdi, yoqtirdi. "Qancha beraman" dedi. Deganida 1 dirham dedi. Ya'ni 1 kumush tanga dedi. Haligi odam hayron bo'lib, "1 tangami" dedi. "Ha, 1 tanga" dedi. "Men sizni hazlashada o'ylamadim men bilan" desa, "Hazlashayotganim yo'q" dedi. Aytadiki, "Men 2ta ko'ynakni 2ta ko'ynakni 20 dinori 1 dirhamga sotib oldim. 20 dinori 1 dirhamga 2 ta ko'ynak sotib oldim. Bittasini 20 dinorga sotdim. Bunisi 1 dirhamga qoldi. O'zimni birodarimdan foydalanishni xohlamayman, narxini bering" dedi. O'zingizlardan foyda qilmasangiz, kim keladi oldingizga? Chunki sizning do'koningizga kelayotgan odam bari tanishlaringiz keladi. To'g'ri ham. O'sha tanishingizga borib, namozxonmi, Alloh xudo deydigan pokiz odammi, shunaqa odamni qo'liga pul berishga haris bo'laveraylik. Chunki halolni oladi, halolga sarflaydi, siz bergan pul bilan quvvatlansa ibodat qiladi. Shuning uchun mana shu qo'limizdagi chaqa ham Allohni tanigan, Alloh degan odamni qo'liga tushishlikka haris bo'lishimiz kerak. Kunlarning birida Abu Hanifaning do'koniga bir qari ayol keldi. "Ey imom" dedi, "menga falon ko'ynak kerak" dedi. Abu Hanifa ko'ynakni chiqarib berdi. Hali ayol aytdiki, "Men bu nahnavolarni bilmayman ko'pam. Menga taniga bering" dedi. "Ozgina foyda qo'ying bo'pti" dedi. "Chunki bu narsa omonat" dedi. Imom Azam ko'ynakni oldi, kampirni qo'liga berdi-da, "Olib ketavering" dedi. "Kelgan narxiga bering" dedi. "Ozgina foyda qo'ying" deganida, "Olib ketavering" dedi. "Nimaga olib ketaman" desa aytdiki, "Men 2ta ko'ynakni bir savdo qilib" dedi. "Olganman. Bittasini sotdim" dedi. 2ta ko'ynakni 10 dinorga sotib olib, bittasini 6 dinorga sotdi. Ikkinchisi qanchaga tushdi? Shuni ham foydasini olmasdan zarariga berib turib, omonat degan uchun, qari kampir bo'lgan uchun saxovat qildi, murovat qildi. Bu mana shunday bir saxiyligi keng bo'lgan, qo'l ochiq, saxovatli kishilardan edi. Sizdan foyda olishni xohlamayman dedi. Kunlarning birida Abu Hanifaning majlisida o'tirgan bir kishini kiyimi nihoyatda yudaganligiga ko'zi tushdi imomda. Majlis tugadi, hamma turib ketgandan keyin hali odam o'tirib qoldi. Imom Azam hamma ketganini ko'rgandan keyin taqsir dedi, "O, janomozni ko'taring" dedi. Ko'tarildi, tayda ichiga 1000 dirham solingan xalta turardi. "Olib, ustingizni boshingizni to'llab oling, birodar" dedi. Ya'ni hammani oldida emas, berayotganligini ko'z-ko'z qilib uni yerga urib pas, hamma chiqib ketishini kutib, "Ustingizni boshingizni to'llab oling" dedi. Hali odam xijolat bo'ldi. Taqsir dedi, "Men pulim bor odamman" dedi. "Menga bu dirhamda keragi yo'q" dedi. "Unda nimaga ustingiz to'lab olmaysiz? Axir payg'ambarimizning hadisini eshitmaganmisiz? Agar Alloh taolo innalloha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Bir bandaga ne'mat bergan bo'lsa, shu ne'matini asarini ko'rishingizni xohlaydi" degan. "Ustingizni to'lab oling. Allohning ne'mati asari ko'rinsin ustingizda. Birodarlaringizni bu ko'rinishingiz bilan noqulay ahvolga solmang" dedi. Ya'ni buni nima deb tushunamiz? Alloh taolo bir bandaga bergan bo'lsa, bordaqa yashash kerak. Endi bizda shunaqaki borlarimiz ko'rsatish deganda o'ldirib yuboradi bir yo'li. Bu albatta tashqi ko'rinishimizga e'tibor berib yurishlik kerak. Lekin davlatman odamlar, "Ha, domla aytdi. Endi men mashinani sotib qimmatini olishim kerak ekan. Bu vesimga qarab, bunaqa emas." Ulamolar aytadi, mana shu hadisning sharhida davlatman odam
davlatmandligini atrofidagi bechoralarga, qarindosh urug'larga xayriya ihson sadaqasi bilan ko'rsatsin boyligini deydi. Kim o'zarga xo'ja ko'rsinga dasturxon solishga emas, uyini yiliga 3 martadan kap remont qilishi bilan emas. Alloh rozi bo'ladigan joyga sarf qilib puldorligini ko'rsatsin deydi. Imom Azam xayriya ihsonli kishi edi. Agar oilasiga ma'lum bir miqdorda mol dunyoda sarf qilsa, xuddi shuncha mol dunyoda kambag'al bechoraga avval tarqatib qo'yar edi. Agar o'zi bir qimmatbaho bir kiyim kiymoqchi bo'lsa, yoki bir kiyimini yangilamoqchi bo'lsa, o'sha kiyimchalik puldi, kiyimni qadrchalik puldi miskinlarga tarqatib qo'yib, keyin kiyar edi. Agar oldiga biror bir taom qo'yilsa, shu taomni yeyishdan burun shu taomni qimmatchalik puldi tarqatib qo'yar edi. Ana haqiqiy Allohni tanigan, haqiqiy faqih bo'lgan olim odam boy bo'lsa qanaqa bo'lar ekan. U kishini aytgan so'zlaridan agar men qachon Allohning nomiga qasamda bir so'z chiqsa, har birta chiqqan qasamimga bir dirham kumush pul sadaqa qilaman dedi. Shu so'zini davom etdi. Qachon gapiryapti vallohi desa yoki Allohga qasam desa, hisoblab turib, o'shuncha dirhamni sadaqa qilar edi. Keyin buni yana rivojlantirdi. Endi bundan keyin Allohning nomiga qasam ichib vallohi desam bir dinar oltin tangadan sadaqa qilaman dedi. Ular boyligini ko'z qilib emas, savobli ishlarga sarflab turib ko'rsatgan boyligini. Usmon ibn Affon roziyallohu anhuni qaraylik, Abdurrahmon ibn Avf qaraylik, Abu Bakr Siddiq qaraylik roziyallohu anhu. Bular Allohning yo'lida tarqatayotganligi uchun boyligi bilan. Bo'lmasa Abdurrahmon qullari bilan yursa, u tashqi ko'rinishi kiyimidan farqlangan emas. Hafs ibn Abdurrahman ismli kishi Abu Hanifaning tijoratiga sherigida bir qismiga. Uni ana shu Iroqdagi shaharma shahar yurib tijorat qilganda mollarni berardi Abu Hanifa Hafsga bir matohlarni berib turib aytdiki, "Mana-mana ko'ynaklarda aybi bor. Sotayotganda egasiga ko'rsatib, aytib soting" dedi. Hafs olib ketdi, haliga gap esidan chiqib qolib, molni hammasini sotib yubordi. Aytib qo'yish esidan chiqib qoldi. Sotib bo'lgandan keyin esiga tushdi-da, haligi odamlarni eslashga qattiq kirishib qoldi. Kimidi ekan, qayerda ekan, qana topsam bo'lar ekan. Harakat qildi, urindi, iloji bo'lmadi. Qaytib kelib, Imom Azamga, "Falon-falon ish bo'ldi, esimda yo'q, sotib olibman, topamadim" dedi. Bu gapni eshitgandan keyin, ko'yini taskin topmasdan, ana shu safargi tijoratdagi hamma molini sadaqa qilib yubordi. Abu Hanifa yaxshi ham suhbat edi. Yaxshi do'st edi. U kishini suhbatda o'tirgan kishilar albatta u kishining ilmidan, axloqidan, tarbiyasidan, muomalasidan rohatlanishar edi. Kunlarning birida Tabaq tobiinlardan Abdulloh ibn Muborak bilan Sufyon as-Savli gaplashib o'tirar ekan, Abdulloh ibn Muborak Sufyonga shunday dedi: "Ya Abdulloh, Abu Hanifani hech g'ibat qilganini ko'rmaganman. Nohaqqa bir yaxshi odamda" dedi. "Hatto dushmani haqida ham bir yomon gap gapirganini eshitmaganman" dedi. Ham suhbatiga javob berib, Sufyon aytdi: "Abu Hanifa o'zini qilgan savob ishlarini birovga berib yuboradigan ahmoq odam emas. Ya'ni qilgan ishlarini birovga berib yuborishlikdan aqlli bu odam" dedi. "Bu kishi o'zi tanigan, tanimagan kishilar. Biz bu kishining ilmini gapirmayapmiz. E'tibor beryapsizlarmi? Bu Imom Azam siz bilan bizning mazhabimizning boshlig'i. Bu ilmini gapirmayapmiz. Faqat tijoratini, odamlar bilan qilayotgan axloqini, muomalasini gapiryapmiz. Agar u kishining majlisiga biror bir notanish kelib o'tirib qolsa, u adashib kelib o'tirib qolgan bo'lsa ham, majlis tugagandan keyin haligi odam bu holidan xabar olardi. Ismini so'radi, qayerdan kelganligini, nima hojati bo'lsa, ravo qilishi qasdida bo'lar edi. Abu Hanifa mana shuncha sifatlarni ustiga yana tunlari qiyomul laylda namozda turadigan kishi edi. Qur'on tilovatini tinimsiz davom etkazadigan kishilardan edi. Saharlarda istig'for aytar edi. Bir jamoat gaplashib o'tirar ekan, Abu Hanifa ustiga kelib qoldi. Kelib qoluvdi. Hali jamoatdagi gapirayotgan odam Abu Hanifaga ko'rsatib, "Mana bu odam" dedi. "Kechasi uxlamaydigan odamlardan" dedi. Deganda eshitishi bilan bu gapini shart qaytardi. "Yo'q, men unaqa odam emasman" dedi. Lekin bundan keyin shu gapingiz yolg'on bo'lmasligi uchun Allohga qasam, o'lgunimcha boshimni yostiqqa qo'ymayman kechasi" dedi. Va shu kundan boshlab Imom Azam 40 yil xufton tahorati bilan bomda namozini kanda qilmay o'qigan odamlardan. 40 yil uxlamasdan namozda turib, xuftonga qilgan tahorati bilan bomda o'qigan edi. U kishi namozga turar ekan, tun yer yuzini qoplab, odamlar do'konlarni, ishlarini yig'ishtirib,
Hamma yotib yon boshlab uxlagani tarbiya qilganda bu kishi eng chiroyli liboslarni kiyib, xushbo'ylarni o'ziga sochib, bezanib mehrobga kelardi, quloq qoqib namozga turardi. Tong otguncha namozda turardi. Ba'zida Qur'onni xatm qilardi to'laligicha. Ba'zida bir kechani o'zida faqat bittagina oyat bilan o'tkazib borardi namozni. U kishi mana shuni o'qigan namozlarning birida balissaatu mawiduhum was-saatu adha va amar. Balissaatu mawiduhum was-saatu adha va amar. Mana shu oyat bilan kechasi bilan takrorlab namoz tugatdi. Oyatning mazmuni shundayki, bugun emas, balki ularga mangu azob uchun va'da qilingan vaqt qiyomat soatidir. U soat yanada balolik, yanada achiqdir. Bitta shu oyatni takrorlab sahli kecha tugatib yubordi. 40 yil xuftonning tahorati bilan bomdod namozini o'qigan kishi edi. U kishi Qur'onni 7000 marta xatm qilgan edi. Vafot qilganda ham ana shu Qur'onni 7000 marta xatm qilgan joyda o'tirib vafot qilgan edi. Alloh taolo u kishini keyingi ummatlarga ibrat bo'lishligini xohladi. U kishini davlatman qildi. Yuqorida aytib o'tdik. Biz o'qiyotgan tobiyalarda ko'pchiligi faqir edi. Ato ibn Abrobo, Muhammad ibn Sirin boshqalar. Mana endi boy. Boyning ko'ri qanday bo'lgan? Ularda Alloh taolo bergan ilmi Allohga yaqin qilgandek, faqirligi ham Allohga yaqin qilgan. Endi boyligi ham Alloh taolaga yaqin qilgan. Ular o'zlaridagi boylikni Alloh rozi bo'ladigan joyga sarflab, boyligini xalqlarga ko'rsatgan. Alloh subhanahu va taolo ularning hayotidan o'qib, ibratlanib, ularga iqtido qilishligini hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin va aqibatu lil muttaqin was-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ushbu sayyidul ayyom va hajjul masakin bo'lgan juma kunida qilayotgan ibodatlarimizni Alloh taolo husni qabul qilsin, duolarimizni ijobat qilsin. Va o'zining uylaridan bo'lgan mana shu uydan qaytishimizda gunohlarimizni mag'firat qilgan bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man yuridillahu bihi khayron yufaqqihu fid-din." Muttafaqun alayhi bo'lgan hadis. Alloh qaysi bir bandaga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi. Ya'ni dinni tushunadigan kishilar qatoriga qo'shib qo'yadi. Fiqh ilmini egasi qilib qo'yadi. Biz tarixini o'qib o'rganayotgan Abu Hanifa rahmatullohi alayh haqiqatan Alloh taolo u kishiga yaxshilikni ravo ko'rgan kishilardan biri. Bu kishi haqida har qancha gapirsak oz. Bu inson ulug' imom, mujtahidlar sultoni, zohir, orif, imomi azam Abu Hanifa, Nu'mon ibn Sobit hazratlari. Barcha faqihlar, barcha mujtahid olimlar bu kishini ismini hurmat bilan tilga olishgan. Shofiy mazhabining asoschisi imomi Shofiyni Abu Hanifa haqida aytgan ushbu so'zi yetarli baho bo'ladi. U kishi aytadilar: "An-nasu ayalun fil fiqh ala Abi Hanifata." Fiqh ilmida barcha odamlar Abu Hanifaning boqimandalaridir. Ya'ni insonlar fiqhni o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsa, kim fiqhdan bahra olmoqchi bo'ladigan bo'lsa, albatta Abu Hanifadan foydalanadi. Chunki bu kishi fiqh ilmida eng yuksak cho'qqiga ko'tarilgan ulug' insonlardan hisoblanadi. Qolgan 3 mazhab sohiblari ham, 3 mazhab egalari ham bu kishini o'zlariga ustoz deb biladi. Hozirgi kunda zamonimizda o'zlarini Qur'on va sunnatdan gapiryapman deb shunday bir toifalar paydo bo'lib qolganki, mana shunday bir buyuk imomimiz haqida noma'qul so'zlarni gapirayotganligi quloqimizga chalinib qoladi. Ya'ni bu odamlar haqida gapirishlikdan avval bu odamlarni qilgan mehnati, bosib o'tgan yo'li, o'qib o'rgangan ilmini agar 100 dan birini qila olganida shular gapirishlikka og'iz juflashsa to'g'ri bo'ladi. Nima deydi? O'tirib olgan odam yurib ketayotgan odam qoqilsa, oyog'i chang bo'lsa, kiyimi qandaydir g'ijim bo'lsa, o'tirib olib baho bersa aytiladi: "Sen o'zing tur, yurib ko'r. O'rningdan turib ko'r. Sen turmasdan turib qanday yurgan odam haqida sen muhokama qilasan?"
deyilganidek, mana shu buyuk imomimiz haqida noma'qul so'zni aytayotgan odamlar ham paydo bo'lib qoldi zamonimizda. U kishining hayotini o'qib o'rganishlik bilan inshaalloh ana shu kishilarga ham bir javob chiqsa yoki siz bilan bizda ham bir qandaydir savollar bo'lsa, shularni bir javobini o'rgansak foydadan xoli bo'lmaydi. U zotning ismi Nu'mon ibn Sobit ibn al-Marzuban. Kunyalari Abu Hanifa, laqablari Imom-i Azam, ya'ni eng ulug' imom. U zotning bobolari Marzuban Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan davrlarda islomga kirib, Kufaga ko'chib keladi. Abu Hanifa rahmatullohi alayh hijratning 80-yinchi yili xalifa Abdulmalik ibn Marvon davrida Kufa shahrida dunyoga keladi. U kishining sifatlari: Imom-i Azam Abu Hanifa chiroyli yuzli, o'rta bo'yli, kelishgan qomatli, katta boshli, peshonalari keng, bug'doy rang, ochiq chehrali, muloyim bir zot edilar. U zot nutqi go'zal, o'tkir zehnli, saxovatli, qo'li ochiq, uzoq fikrli, ko'p sukutli, zohid va obid inson edilar. U zot yer yuzida mana mashhur bo'lgan 4 mazhabning birini sohibi. Imom-i Azam mazhabi yoki Hanafiya mazhabi deyiladi. U kishi o'zini tirishchiligi, kundalik turmushi tijorat bilan bo'lgan. U kishi savdogarlik bilan shug'ullangan. Odamlarning urf-odatlaridan, odamlarning muomalalaridan, oldi-sotdilarida ko'p tajribaga ega bo'lgan edi. Abu Hanifaning ustozlari ko'p bo'lgan. Ulardan bittasini aytib o'tamiz, inshaalloh kifoya qiladi. Ustozi Hammod ibn Abi Sulaymon. Ustozini 18 yil xizmatida turib ilm o'rgandi. To ustozi vafot etgunga qadar u kishidan ta'lim oldi, ilm o'rgandi. Hattoki ustozi Hammod ibn Abi Sulaymon aytadi: "Ey Abu Hanifa", deydi, "meni quritib yubordingiz-ku", deydi. Ya'ni mendagi aksariyat ilmni oldingiz degan so'zga berdi bir ishonib. Abu Hanifaning shogirdlari ko'p edi. Ulardan ko'zga ko'ringan ayrimlarni aytamiz. Abu Yusuf, qoziyul quzot darajasiga ko'tarilgan kishi. Muhammad ibn Hasan ash-Shayboniy, Zufar ibn Husayn, Hasad ibn Ziyod, Abdulloh ibn Muborak al-Marvaziy. Bu kishilar Imom-i Azam rahmatullohi alayhining ishini davom ettirishdi. U kishining mazhabini o'qib, o'rganib, yozib, to'ldirib, mazhabini insonlarga saqlab, yetkazib berishdi. Odatda inson bir ish boshlasa, shu boshlagan ishini yetkaza olmay qolishligi mumkin. Imkoniyati bo'lmay qoladi, vaqt bo'lmay qoladi, umr yetmay qoladi. Ammo agar mana shu boshlayotgan ishida xolis boshlagan bo'lsa, sidq dildan, ixlos bilan boshlagan bo'lsa, Alloh taolo shu kishining ishini nihoyasiga yetkazadi. Mana Imom-i Azamning shogirdlari u kishining ishlarini nihoyasiga yetkazdi, davom ettirdi. Din ilmi, diniy bilimlar juda bir keng narsa. Bir inson hamma sohada, hamma jabhada bir komil bo'la, bir yutuqqa yetishligi qiyin. Bir tomonini o'rgansa, ikkinchi tomon albatta choloqob ketadi, tabiiy bu. Bir inson fiqhdan, bir inson tafsirdan peshqadam bo'lsa, hadis bilan aqidada yetkaza olmaydi. Bu insondagi tabiiy holat. Kamdan kam odamlar yana bu diniy bilimlarni to'laligicha o'zlashtiradi, bu narsani o'ziga singdiradi. Imom-i Azam rahmatullohi alayh mana shunday bir nodir insonlardan. Shuning uchun ulamolarni qarasangiz, biri tafsirda peshqadam, biri aqidada peshqadam, biri siyratda peshqadam, biri yana bir boshqa bir arab tilida yoki lug'atda peshqadam. Bular biri ikkinchisini to'ldirib komil bo'ladi. Shuning uchun aytiladi: "An-nabiy alayhisolatu vasallam ma'sumun bi mufradihi, baynama ummatuhu ma'sumatun bi majmu'iha." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yolg'iz o'zi boshqalarni yordamisiz ma'sum. Ammo ummati hammalari bir-birlarini yo'lab, bir-birlariga bir ko'mak bo'lib, keyin ma'sum bo'ladi. Rasulullohning bu ilmlarini hammasi bir vaqtda jam bo'lgan. Alloh saqlagan payg'ambarimizni. Lekin bu ummat ulamolari bir ikkinchisini yo'lar ekan, bir ikkinchisi kamchiligini to'ldiradi. Imom-i Azam rahmatullohi alayhining zamondoshlaridan bo'lgan kishi shunday deydi: Ra'aytu a'badan nas va ra'aytu awra'an nas
Ve ra'aytu a'lamen nas ve ra'aytu afqahan nas. Odamlarning eng ibodatlisini ko'rdim. Odamlarning eng xudoji o'yini ko'rdim. Odamlarning eng bilimlisini ko'rdim. Odamlarning eng faqihini ko'rdim. Bu kishi gapiryapti. Bu qaysi davr haqida ketyapti siz? Tobiinlar davri haqida. Mana shu hadisni bir necha marta takrorlaymiz, eslab qolasizlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Xoyrul quruni qorni." Asrlarning, ya'ni inson bolalari yashaydigan asrlarning eng afzali meni asrim deganlar. Summalladina yalunahum. So'ngra ana shu asrdan keyingi keladiganlar. Summalladina yalunahum. So'ngra undan keyin keladiganlar 3 asrni eng yaxshi asr ekanligiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam guvohlik bergan. Birinchi asr payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam va sahobalar yashagan asr. Eng yaxshi asr. Undan keyingi yaxshi asr tobiinlar yashagan asr. Undan keyingisi tabi tobiinlar asr. Biz mana shu ikkinchi asr, ikkinchi muborak asr haqida suhbat qilyapmiz. Odamlarning eng ibodatlisi Abdul Aziz ibn Rawwad deydi. Eng xudojoyi Fuzayl ibn Iyos. Eng bilimdoni Sufyon as-Savri, eng faqihi Abu Hanifa deydi. Shu o'rinda ilm talabida yurgan aka-ukalarimizga, birodarlarimizga aytiladigan bir so'z borki, diniy bilimni keng dedik. Hammasini teng o'rganishlik, oxirga yetkazishlik bu mahal ish. Ammo ana shu ilm talabida yurgan ukalarimiz, birodarlarimiz o'zi uchun ma'lum bir sohani tanlasinda, shunda peshqadam bo'lishiga ko'proq haris bo'lsin. Albatta boshqalarni ham o'rganamiz. Masalan, bir inson aqida ilmiga kirishadigan bo'lsa, hadisni ham, tafsirni ham, fiqhni ham bilish kerak. Ammo ko'proq diqqat e'tibori mana shu aqidaga bo'lsin. Tanlagan sohasiga bo'lsin. Toki shu sohada mutaxassis bo'lib yetsinki, odamlar shu masalada shu odamga keladigan marji darajasiga yetib kelsin. Chunki u yerdan ozgina cho'qib, bu yerdan cho'qib, chola qolib ketgandan ko'ra bitta sohani komil ustasi bo'lib yetishlikka haris bo'lishimiz kerak. Ilm shariatimizda eng bir oliy martaba. Shariatimizda ilmning martabasi oliy, ilmga hech narsa teng kelmaydi. Ilm sohasida kim biror bir yutuqqa natijaga yetishgan bo'lsa, bilingki, kimgadir shogird bo'lgan, kimidir tajribasidan foydalangan. Ya'ni o'zidan bugungi olimlarning tajribasidan foydalangan. Hozirgi kunda mazhab kerak emas. Hadisni o'zi bizga kifoya qiladi deyotgan odamlar 1000 yildan ortiq minglagan mujtahid olimlarning ijtihodini, qilgan mehnatlarini bekorga chiqarib qo'yayotgan odamga o'xshaydi. Faras qiling. Samolyot yasamoqchi bo'lsak, nima qilamiz? Nimadan boshlaymiz? Hozirgi kunga samolyot sozlik sohasi qayerga yetib kelgan bo'lsa, o'sha yerdan davom etkizamiz. Zavod quramiz, ana shu texnologiyalarni olib kelamiz, stanogini qo'yamiz. Tayyor yetkizib qo'yishgan joydan davom etkizib ketamiz. Yo boshidan boshlaymizmi? Uchishlikka harakatda. Yelkamizga shu qayishdanmi, qog'ozdanmi qonotni baylab turib, avval bo'lgan uchishga harakatlar. Birimiz tog'dan tashlaymiz, birimiz tomdan tashlaymiz, bo'ynimiz uziladi. Aytingchi, samolyot yasamoqchi bo'lgan odam yana boshidan boshlaganidan ko'ra shu davrgacha yetkizib qo'yishgan joydan davom etkizib ketgani ma'qul emasmi? Imom-i Azam rahmatullohi alayhining ilm darajasi. Imom-i Azamning xudojo'yligi. Inson taqvodor bo'lmasa, xudojo'y bo'lmasa, Alloh unga diniy bilimlarni bermaydi. O'zini tanitadigan ilmni Allohdan qo'rqqan kishilarga beradi. Imom-i Azam rahmatullohi alayh mana shunday bir xudojo'y kishilardan edi. Alloh u kishiga ilm berdi. Alloh taolo u kishiga fath eshiklarini ochib qo'ydi. Alloh taolo ushiga qalb ko'zini ochib qo'ydi. Abdulloh ibn Muborak rahmatullohi alayhi aytadi, Abu Hanifadan xudojo'yroq kishini ko'rmadim deydi. Kunlarning birida Imom Azam rahmatullohi alayhi daryoda bo'yiga turib olib, bir dirhamdan kichkinaroq bo'lgan kichkina najosatni ishqalab yuvib tozalayapti. Bilasizlar,
Agar najosat bir dirhamdan kichkina bo'ladigan bo'lsa, karohiyati yo'q. Endi ish qilib tozalayapti. Shunda bir kishi ko'rib qolib, "Ey imom, ha bu najosat bir dirhamdan kichkina bo'lsa, zarari yo'q-ku. Nimcha buni ish qilib yuvyapsiz?" deganida, "Ha, taqsir, u fatvo. Bu taqvo degan ekan." Qarang, odamlarga yengil fatvo aytayotganda odamlarda holiga qarab yengil fatvo aytgan, lekin o'zini shaxsiyatiga kelganda qiyinini qilgan. Bizning zamonimizda teskari. Shunday bir odamlar bor, xilofli masalani qiyinini olaveradi. Ikkita javob bor. Bittasi qiyinroq, bittasi yengilroq. Odamlarga yengilrog'ini aytishni o'rniga ayni qiyinini, ixtilofga, kelishmovchilikka sabab bo'ladigan topib aytadi. Endi o'zini qarang-da o'zini. Qaysimizga amal qilyaptimi o'zi? Bu u kishining taqvosiga dalolatdir. Muxtolat amal deyiladi. Muxtolat amal. Muxtolat amalni qilib yurib, 1000 rakat namoz o'qigandan ko'ra muxtolat amalni qilmasdan taqvo bilan qilingan 1 rakat namoz afzal. Muxtolat amal nima edi? Muxtolat amal bir inson savob ish qiladi, gunohlardan aralashtirib qo'yadi. Taqvo bilan qilingan amal mana shu gunohlardan ehtiyot bo'lib qilingan amal. Tushunarlimi? Bir inson savob ish qiladi, gunohni ham aralashtirib qo'yadi. Ha, mana shu gunohni aralashtirsa ham savob ish qilyapti. Albatta bunga ajr bor, lekin bu muxtolat gunoh bilan savob aralashtirib qilingan ish insonni Allohga yetkazishi, Alloh taoloning rahmatiga yetkazishligi qiyinroq bo'ladi. Buni misoli yangi mashina bilan eski mashinaga o'xshaydi. Bozorga chiqdingiz, narxini arzoniga qiziqdingiz, sifat past bo'lsa ham, eski bo'lsa ham, judroq bo'lsa ham oldingiz mashinani. U ham mashina. Shahardagi bordi keldi, mayda-chuyda ishingizga yaraveradi, ammo uzoqroq masofaga minib borgani jur'at qilmaysiz. Agar qimmatrog'ini qiynalib yurib topgan pulingiz bilan qimmatrog'ini yangirog'ini olsangiz, har qancha uzoq masofaga ketaverasiz. Amallar ham xuddi shunaqa. Bizning jonimiz qiynalmaydigan, yengil amalda qilib turib, jonimizga yoqmaydigan, nafsimizga yoqmaydiganlarda qilmasdan gunohlarni aralashtiradigan bo'lsak, ha albatta bu qilgan ibodatimizga ham ajr bor, lekin bu amalimiz bizni Alloh taologa yaqin qilmaydi. Imomi azam mana shunday gunohlardan, hatto maydalardan ham ehtiyot bo'ladigan kishilardan edi. Abu Hanifaning ilmi. Maki ibn Ibrohim aytadi: "Kana a'lamu ahli zamanihi." O'zining zamonasini eng bilimdon kishisi edi. O'zining zamonasini eng bilimdon kishisi edi. Qaysi zamona bu? Tobiinlar zamonasi. Tobiinlarning ichidagi eng bilimdoni. Har bir yurtda o'zini qavmining ichidan ajralib turadigan, yulduzlik charaqlab turadigan insonlar bo'ladi. Imom azam mana shunday tobiinlar zamonida o'zini yurtida ajralib turgan bir yulduz edi, quyosh edi. Ukalar, nimaga bizda shunaqa bir maqsad bo'lish kerak emas? Nimaga biz ham o'zimizning mahallamizda, shaharimizda, yurtimizda mana shu ilmimiz bilan, taqvoimiz bilan, amalimiz bilan shunday ajralib turmasligimiz kerak? Nimaga shunday bir oliy maqsadni oldimizga qo'ymaymiz? Savol beraylik o'zimizga. Nima imkoniyatimiz yo'qmi? Bor imkoniyatimiz. Xohlashimiz kerak, Allohdan so'rashimiz kerak va qattiq harakat qilishimiz kerak. Ey yoshlar, bu yoshlik ilm o'rganadigan, hunar o'rganadigan davr. O'yin kulgunichi 40 ga kirganda ham eplasa bo'ladi. 40 ga kirganda yugursa ham bo'ladi. Boshqa o'yin kulgini qilsa ham bo'ladi. Lekin kalla yoshligidagidek bo'lmaydi. Ukalar, men falonchining o'g'liman deb otangizni atini aytib faxrlanishni o'rniga shunday yashay, shunday bir mehnat qilingki, otangiz sizni atingizni aytib turib faxrlanadigan bo'lsin. Men falonchining otasiman deb turib, otangiz sizni nomingiz bilan faxrlanadigan bo'lsin. Nimaga otangizga shunday sharafni berishni xohlamaysiz? Yo'l olsan, Allohdan so'rash kerak, qattiq xohlash kerak, sababini qilish kerak. Soya bo'lib qolmaylik. Biz o'zimiz bir daraxt bo'laylikki,
Bizi soyamızdan olanlar bahra olsun. Endi bu ilim o'rganishlik xususida Abu Hanifani bir nasihatlari bor ekan. U kishi aytadi. Dunyo uchun ilim o'rganib o'tsa kishining qalbiga ilm o'rnashmaydi va undan foyda ola olmaydi. U ilmning barakatini ham ko'rmaydi. Ilm o'rganilsa xolis Alloh uchun bo'lsa, Alloh ro'yobga chiqaradi. Agar dunyo ta'masi uchun bo'lsa, hurmat e'tibor uchun bo'lsa, mansab uchun bo'ladigan bo'lsa yoki qandaydir boshqa bir dunyoviy maqsadlar uchun ilm o'rganilsa, Alloh taolo barakasini ham bermaydi, ro'yobga ham chiqarmaydi, o'zi ham foyda ko'rmaydi, boshqalar ham foyda ko'rmaydi. Oramizda yo'qmi shunaqa odamlar? Qur'onda yodlagandir ehtimol ma'lum bir qismini, ma'lum bir diniy bilimlarga ega bo'lgandir. Qarasangiz, na o'zi foydalanyapti ilmidan, na boshqalar foydalanyapti. U kishi aytadi, musibatlarning eng kattasi vaqtni behuda o'tkazishlik. Ukalar, vaqtni behuda o'tkazishlik Imom Azamning nazarida musibatlarning eng kattasi. Chunki oltin beriban, brilliant beriban bu vaqtlar qaytarilmaydi. Qani edi yoshligim qaysa deydi qaralar. Qaytmaydi-da. Agar o'sha 15 yoshlarga zehnim bo'lgandami deydi. Bo'lmaydi-da endi. Endi nimaga qadr yetyapti bu qarilarda siz yo'qotdingiz uni. Siz bilan bizda yoshlarda mana shu imkoniyat bor, qadriga yetaylik. Muhim nuqta ilm xususida hammamiz ojizmiz. Hammamiz nochormiz. Hammamiz zaifmiz. Ilm o'rganishlikda. Chunki Alloh taolo bergan iqtidor, qobiliyat har xil. Talant birimizning zehnimiz zo'rroq, bizimizniki pastroq, bitamiz zo'rmi? Muhimi bo'lmasa ekan lekin. Muhimi bo'lmasa, muhim nima ekan? Muhimi sidq qidirdan Allohdan so'rasak, Alloh berar ekan. Sidq qidirdan xohlab so'rab, shu ilmga oboradigan sabablarni sabr qilib qilsak, Alloh ilm berar ekan bizga. Imom Abu Yusuf mana Abu Hanifaning eng ulug' shogirdlaridan. Zehni juda ham zo'r bo'lmagan ekan. Oilasi ham nochor bo'lgan ekan. Lekin sidq qidirdan so'rab, mehnatni qilgan ekan, Alloh u kishini qozi huzur darajasiga yetkazibdi. Bir odam meni zehnim pastda bahona qilmasin. Bitta odam meni imkoniyatim yo'qishga deb bahona qilmasin. Yuragidan so'rasin, sabab qilsin, mehnat qilsin, Alloh taolo beradi. Ko'rmaysizmi, kasal odam kasal bo'lganda kechasi bilan yig'laydi. Sababini qilib doktorga boradi, shifo beradi Alloh. Qarzdor odam uxlamasdan kechasi bilan Allohga yig'lab Parvardigor qarzim najot ber deydi, donalardan maxsus duolar so'rab o'qiydi, yuguradi, yeladi, qarzidan qutuladi. Nimaga qutuldi? Nimaga shifo topdi? O'zi xohladi. So'radi va nima qildi? Harakat qildi. Demak, ilm o'rganishlikda hech kimni imkoniyati cheklangan emas. Bu faqat insonning o'zini yalqovligi yo tanballigi. Imom Azam savdogar bo'lgan, boy odam bo'lgan. Badavlat odam bo'lgan. Va o'ta saxovatli kishilardan bo'lgan. Imom Azamning uyi Kufada 2 tabaqali edi. Muhtasham. Domla bo'lib turib 2 tash uy solgan. Bunga alohida to'xtaymiz. Bir odam kelib, "Ey imom, ha imom bo'lsangiz, buna qilib 2 qavat uyni solib dunyoga berib ketishingiz qana bo'lar ekan?" dedi. Hozirda ham bo'ladi-yu. Imom Azam javobi binoimning 2 qavat bo'lishi, ko'rkam bo'lishi, avvalambor bunga meni ehtiyojim bor. Uyimga ko'p odam keladi. Undan tashqari, Kufaga tushgan har bitta kishi agar faqir bo'lsa, birinchi bo'lib meni uyimni ko'rsin. Agar yordam kerak bo'lsa, mana shu odam boy ekan deb meni uyimga kelsin deb qilganman deb javob bergan. Mahallada bitta uy bo'lib tursin deb qurmagan ekan. Bir yilda 2 martadan kapitalni remont qilmagan ekan. Bizni ayrim akalarimizni binoni balat solgan bo'lsa, dunyosini kattaligi bilan nima uchun
sarflayotganligi, nima maqsadda qilayotganligini o'zlari biladi. Lekin Imom Azam boy bo'lgan ekan, uyda ikkita solishida maqsadi shu bo'lgan ekan. Imom Azam rahmatullohi alayh majlislarining birida, ilm majlislarining birida bir odamni qarasa, kiyimlari juldiroqqa bo'lib ketgan. Eski yudab ketgan kiyimlari. Shuni kuzatibdi-da, ertasi kungi majlis tugagandan keyin haligi eski kiyimli kishini siz taqsir qoling debdi. Hamma chiqib ketganda haligi juldiroqqa kiyimli odam qoldi, Imom Azam bilan. Ikkalasi yolg'iz qolgandan keyin ona janomozni ko'taring dedi. Haligi odam janomozni ko'tarsa, tagida 1000 dirham pul qo'yib qo'yibdi. Ana shu pulni olib ustu boshini to'lab oling dedi. Berishdi yo'lini qarang. Hammaga ko'rsatib, ko'z-ko'z qilib, hammani oldida men emas. Haligi odam pulni ko'rib, xijolat tortib, taqsir, bunga meni ehtiyojim yo'q, men badavlat odamman deydi. Shunda Imom Azam, siz axir payg'ambarimizni hadisini eshitmaganmisiz? Innalloha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Bu Alloh bir bandaga bergan ne'matining asarini bandasida ko'rishni xohlaydi, yaxshi ko'radi degan hadisni eshitmaganmisiz dedi. Qo'lingizda davlatingiz o'tirib, juldirvoq olib kelib yurishligingiz ma'qul emas, Allohga xush kelmaydi. Ustingizni chiroyli qilib oling degan ekan. Diqqat qilinglar. Alloh bir bandaga davlat bergan bo'lsa, shu davlatini, shu ne'matini bandasida asarini, izini ko'rishni xohlar ekan. Bu degani ahli davlat bo'lgan odam, boy badavlat bo'lgan odam farzlarni bajarayotgan bo'lsa, haromdan tiyilayotgan bo'lsa, zakot sadaqani berayotgan bo'lsa, chiroyli kiyinishlikka haqqi bor degani. Bordaqa kiysin degani. Bir mashina mingan bo'lsa, borda minsin degani. Bu qaysi dunyo? Yo'q, ma'qul emas. Shu dunyoga berilib ketishlik, ibodatni qo'yib qo'yishlik, harom haromchi chiqib ketib qolishligi dunyoga mukkasidan ketib qolishing mumkin emas. Imom Azamning shahmoni 4000 dirham bo'lgan. Ustidagi chakmoni 4000 dirham bo'lgan. Domlalar mashina olib minayotgan bo'lsa, birodarlar, domlalar imorat solayotgan bo'lsa, ular ham sizlarga o'xshagan odam. Domla bo'lishdan tashqari tijorati bor, oldi sotdisi bor, muomalasi bor. Haromdan topayapti, birovga zulm qilmayapti, birovni haqqini tortib olmayapti, birovni narsasini o'zlashtirib olmayapti. Halol topgan puliga olib minishi mumkin mashinani. Uy solishi ham mumkin, chiroyli kiyinishi ham mumkin. Alloh taolo yaxshi ko'radi bergan bo'lsa, banda ko'rsatib yursa shuni. Uni kelganda aytib qo'y. Sutxo'rlikni haromligini domlalar o'rgatyaptimi sizlarga? Mumkin emas deyaptimi? Riboga kirsang, oxir halok bo'lasan deb turib, chuqurni ko'zingiz ochib ko'rsatib qo'yayotgan domlalarmi? O'zi eng yaxshi odamlar shu domlalar o'zi. Nimaga shu odamlar mashina minsa, chiroyliroq kiyinsa, bir imorat solsa muhokama qilinishligi kerak? Imom Azam boy bo'lgan ekan, ikki qavat uy solgan ekan, 4000 dirhamlik yaxta kiygan ekan. Shunali ya birodarlar, domlalar qayerdan olyapti, nima qilyapti? Sizniki olmayapti, aniq. Sizni mulkingizni tortib olmayapti. Mehnat qilib, tijorati bilan, hunari bilan, oldi sotisi bilan olyapti, u ham sizga o'xshagan odam. Domlalarning go'shi zaharli birodarlar. G'ibat qilmaylik. Tilimizni tiyaylik. Agar mumkin bo'lmaganida mana imomlarimiz birortasi qilmagan. Albatta, dunyoga berilmaslik kerak. Ibodatni qoldirmaslik kerak. Lekin shariat doirasidan chiqmagan bo'lsa, domlalar ham odam sizlarga o'xshagan. Abu Hanifani sifatlashadi. U kishining zamondoshlaridan biriga Abu Hanifani bizga sifatlab bering deyishdi. Bu kishi aytdi, vallohi haromdan juda qattiq o'zini ehtiyot qilardi. Hafs ibn Abdurrahmon Abu Hanifaga tijoratda sherik edi. Abu Hanifa unga molni beradi katta miqdorda, u olib borib Iroq shaharlarida aylanib yurib sotib kelardi. Bir kuni Imom Azam Hafs ibn Abdurrahmonga katta miqdordagi tijorat molini berdi-da, berib turib, "Manovi kiyimni mana bunday aybi bor. Sotayotganingni shuni olayotgan odamga bildirib qo'yib sot" dedi. Hafs ketdi. Katta tijorat, oldi sotdin ichida haligi kiyimni yoki boyagi molni aybini aytish esdan chiqib sotib oldi. Keyin esiga keldi, haligi sotib olgan odamni istadi, topolmadi.
noiloj qaytib keldi. Qaytib kelib imomga bo'lgan ishda. İmam Azam rahmetullahi aleyh takvadar kişiydi. Şubhadan haramdan özünü ihtiyat kılardı. Bu işten narazı oldu da ana şu malını, pulunu hem, faydasını hem Allah yolunda sadaka kılardı. Mana şimdi imam hakkında adamlar bu mağur gepladı geprekeni bizi zamanımızda kulakka çalınıp kalardı. Keyingi noktamız İmoningning hajmi dinga bo'lgan, musulmonlarga bo'lgan g'ayratinga bog'liq. İmoningning hajmi islom va musulmonlarga bo'lgan g'ayurligining hajmiga bog'liq. Ko'rib qolamiz, ayollar behayo ko'rinishda ko'chada yursa, kimdir ko'radi, ichidan g'ayurligi keladi. Musulmon bunda yurish kerak emas deydi, norozi bo'ladi. Aroq ichishlik, boshqa gunohlar bilan musulmonlar shug'ullanib yurgani ko'rgan paytda shundan norozi bo'lib ichidan g'ayurligi keladi kimidir. Nohaq Allohga noma'qul bo'lgan ishlar sodir bo'layotganda odamni g'ayurligi keladi. Bu odamni iymonini borligidan. Endi shunday insonlardan borki, ularga baribir. Ularga baribir. Ya bu harom desang ham qilaveradi. Haram iş bo'layotgan bo'lsa, hech narsa bo'lmayotgan deb o'tib ketaveradi. G'ayurligi kelmaydi. Bu odamda iymoni bormi-kim degis keladi. Kufa ahlidan bo'lgan bir kishi, hurmatli kishilardan bo'ladi, badavlat kishilardan gap o'tadigan kishilardan Usmon ibn Affon roziyallohu anhu haqida noma'qul so'zlarni gapirib yurgan bo'ladi. Aytadiki, Usmon ibn Affon bilasizlar, xulofoi roshidlarning uchinchisi. Tiriligida Rasulullohning tilidan jannati ekanligini eshitgan ulug' kishi, Rasulullohning ikkita qizlariga nikohlangan Usmon ibn Affonni bu yahudiy bo'lgan deb gap tarqatib yurgan bo'ladi. Islomga kirgandan keyin ham yahudiy bo'lgan degan gapni tarqatib yurgan bo'ladi. Mana endi ulug' insonlardan biri Usmon haqida noma'qul gapni tarqatayotganligini eshitib, Abu Hanifani g'ayurligi qo'ziydi. Haligi odamni topib boradi. Kirganida u kishi xush kelibsiz deydi. Xush kelibsiz deydi. Abu Hanifa unga aytadi. Men sizni qizingizga bir birodarim uchun sovchi bo'lib keldim dedi. Xush kelibsiz ya Abu Hanifa. Sizdek kishining so'zi qaytarilmaydi. Kim uchun so'rab keldingiz dedi. Kim u odam dedi. Imom Azam aytdi, sharafli, nasabli, moli davlatli bir kishi. Qo'li ochiq, saxovatli, hofizi Qur'on, tunlari namoz bilan qoyim, kunduzlari Allohdan qo'rqib yig'laydigan. Bo'ldi, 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 bo'ldi dedi. Yetadi dedi. Ey imom, yetadi dedi. Siz aytgan sifatlarda ayrimlarini o'zi kifoya qiladi. Bunda sifatlarga ega bo'lsa, bu odam xalifani qiziga loyiq ekan dedi. Bu sifatlarda o'zida jamlangan odam xalifani qiziga uylanishiga loyiq ekan dedi. Abu Hanifa, ammo bitta xislatni bir aytib qo'yishim kerak dedi. Qanday xislat? U kishi yahudiy dedi. Boyagi kishi cho'chib ketdi. Ey imom, nima deyapsiz dedi. Qizimni yahudiga berishimi xolaysizmi dedi. Ey Allohga qasam. Agar yer yuzidagi hamma odamlarning yaxshi sifatlarini o'zida jamlagan bo'lsa ham, u yahudiyga qizimni bermayman dedi. Deganida imom azam, ey Allohning quli, sen qizingni yahudiga berishingni xolamaysan-u? Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bir mas ikki qizini yahudiga bergan deb o'ylaysanmi? Hali kishi tavba qildi, bu so'zidan qaytdi. Ko'ring, bir musulmonni nohaq ayblayotganda, nohaq unga tuhmat qilayotganda Imom Azamda g'ayurligi kelyapti-da, haligi odamni isloh qilib tuzatib qo'yyapti. Bizi oldimizda ham kim haq, kimdir haqida bir unaqa aybga ega bo'lmagan odam haqida tuhmat, ayb, g'ibat qilinayotganda bir marta og'zimizni juftlab, "Ey, to'xtang. Siz o'zingiz ko'rdingizmi? Qo'lingiz bilan ushlab ko'rdingizmi? Yo eshitdingizmi o'zidan? Yo eshitgan gapingizni ko'tarib yurishimi?" deganmizmi bir marta? Mana shu siz bilan bizning iymonimizning hajmini bildiradi. Islom va musulmonlar haqida g'ayurligimiz bo'lmasa, bir o'zimizni bir mulohaza qilib tekshirib qo'yaylik. Imom Azam musulmonlarga va islomga g'ayur bo'lgan kishilardan.
Abu Hanifa odamlarni faqat yaxshilik bilan zikr qilar edi. Hatto dushmanini haqin g'ibat qilmas edi. Agar so'ralmasa gapirmas edi. Shuni odamlar bor. Odamlarni faqat aybini qidiradi. Istaydi, poylaydi, eshitib bilgandan keyin tarqatadi, yoyadi, fosh qiladi. İmam Azam odamlarni faqat yaxshiligini gapirar edi. İsa aleyhisselam özünün havarileri bilan köçede ketip borarken yolda ölüp yatken bir cüstaya gözü düştü. Koymadı, itmedi, kulas bir hayvan sasıp gitken. Havariler yaman bak bu eken mi? Yaman sastık eken mi? Dip sastığını zikir kılıçtı. İsa aleyhisselam ise tişleri nuhayette oppağı eken mi? Dedi. Kıdıraman deseyiz her bitti adamda ayıp yeterlik. 10 ta fazilatı boptur, 2 ta ayıbı bosa, adamlar var şu 2 ta ayıbını ile köredi. İmam Azam rahmetullahi aleyh, özünü zamanasını ulum insanlardan biri. Ve inşallah kıyamet geçe bu ümmeti Muhammed'e faydası katta boyan kişilerden. Akulu kavliye hâde ve estağfirullah aleyhi ve lekum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ularının manzilatı, şanı yüksek ulu. Yukarıda okuyan ayetimizde malum oldu. Allah ilim verirken kişilerin mertebelerini âli kıladı, yüksek kıladı. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh, ümmet-i Muhammediyenin en közge körüngen ve ilmin hayatı bir berekatli ve ümmetke köp faydası tekken kişilerdi. Ahli ilimler, ustazlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler. وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُمْ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ Elbette alim üçün osmondagilar ve yerdagilar istiğfor aytadilar. Hatta suvdagi balıklar ve özünün kavagida turgan chumolilar ham istiğfor aytadi. Kimga? Olimlarga. Elbette ulamolar, anbiyolarning varislaridir. Elbette anbiyolar dinor ve dirhamni meros qoldirmagan, ular ilmni meros qoldirgan. Kim mana şu anbiyolardan qolgan ilim, ma'rifatni meros qilib olgan bo'lsa, juda katta bir ulushga ega bo'lgan bo'ldi. Biz siz bilan mana ikki darsdan beri ummati Muhammadiyaning eng ulug' kishilaridan bo'lgan, tobiinlardan bo'lgan Abu Hanifa rahmatullohi alayhi haqida dars olib boryapmiz. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi Banu Umayya asrining oxirlari va Banu Abbos asrining avvalida umr kechirdi. Bu davrda yaşagan olimlarni tirishchiligi nihoyatda bir keng, qulay, oson bo'lgan. Chunki u davrda yashaydigan amirlar, xalifalar va ahli davlat kishilar mana shunday bir ilm peshvolari bo'lgan. Odamlarni kamiketiklarini o'z zimmasiga olgan edi. Ularning rizqlari keng edi, bemalol edi. Shunday bir asr ediki, ilmga odamlar homiylik qilgan edi. Ammo Imom Azam rahmatullohi alayh mana shu sultonlar, amirlardan keladigan narsadan o'zini ehtiyot qilar edi. O'zini nafsini, ilmini ulardan keladigan narsadan ehtiyot qilardiki, tirishchiligini, tijoratini o'zi mustaqil qilar edi. Chunki bergan qo'l baland, olgan qo'l past. Abu Hanifa bitta misol shunga. O'zi yashab turgan davrda xalifa bo'lgan Abu Ja'far al-Mansur o'zini huzuriga chaqirtirdi. İmam Azam halifanın oldu oturdu. Halife ondan din, dünya hakkında savallar soradı. Savallarga cevap verdi. Suhbet nihayası da halife 30 bin dirhem malını imamını koluya tutkuzdu. Şunda Ebu Hanife, ey amir el-muminin, men Bağdat'ta garibman, bunca malını saklap koyadigan cayım yok. Eğer razı bosiz, Baytul molga qo'yib saqlab yerib turing. Kerak bo'lganimda so'rayman, berasiz dedi. Xalifa ko'ndi. Shu ishdan hech qancha vaqt o'tmasdan Abu Hanifa vafot etdi. Va u kishining uyiga qaralganda, u kishining o'zida juda katta mol va odamlarning ko'p omonatlari bor edi. Bundan xabar topgan Abu Ja'far Abu Hanifani Alloh rahmat qilsin, tahqiq bizni oldabdi. Biz bergan molni olmasdan lutf bilan hikmat bilan qaytaribdi dedi. Bundan ajablanishlikda hojati yo'qki, Imom Abu Hanifa kishi o'zini mehnati bilan topib yegan rizqini
eng to'g'ri rizq deb ishonadiganlardan edi. Ya'ni bu ilmni, bu ta'limni tirishlik manbai qilib olmagan edi. Abu Hanifa tijoratchi kishi edi. Qo'lida dunyosi katta edi. Qachon oilasiga biror bir infoq ihson qilsa, shu infoq ihson qilganchalik mablag'ni kambag'al bechoralarga ham tarqatar edi. Qachon o'zining ustiga biror bir libos olib kiysa, ana shu libosning miqdorichalik mablag'ni kambag'al bechoralarga kiyim qilib tarqatar edi. Diqqat qilinglar. Davlatman odam yana ilmligan bo'lsa, qayerga sarf qilishni boshqalardan yaxshiroq ham bilar ekan ko'ring. Abu Hanifa rahmatullohi alayh u kishi imomi Molik huzurida bir suhbatda bo'ldi. Imom Molikning atrofida bir qancha odamlar bor edi. Abu Hanifa bu majlisga kirib keldi. Bir qancha vaqt o'tirdi, so'ngra turib chiqib ketdi. Shunda imomi Molik atrofidagi ham suhbatlarga qarab, bu kishi kim bilasizlarmi dedi. Yo, bilmaymiz deydi. Bu kishi Nu'monimni sobitdir dedi. Agar bu kishi dedi imom Molik, mana bu ustunni oltindan desa va mana shu so'ziga albatta hujjat keltiradi dedi. Va shunaqa ham bo'lib chiqadi dedi. Imomi Molik Abu Hanifa haqida aytgan bu so'zi mubolag'a emas edi. Haqiqatan Imom Azam rahmatullohi alayhi mana shunday bir chuqur bilim egasi edi. Zar qadriga zargar yetar. Domlani qadrlashlik uchun, ahli ilmni qadrlashlik uchun inson ozgina ilmli bo'lish kerak. O'zi ilm ko'chasini bossa, ilm ko'chasidagi bir changni loyda tepalasa, ilm ko'chasidagi mashaqqatlarni bir qator ko'rgandan keyin ha deydi, qiyin ekan deydi. Keyin ustozlarni, keyin ahli ilmlarni qadriga yetadi. Keyin ularning shaniga noma'qul gaplarni gapirmaydi. Shunaliga Imom Azamga baho berayotgan kishi Imom Molik. Chunki bu kishi ham o'zi mana shu to'rt mazhab boshliqlaridan bittasi, zamonasining eng ulug' kishilaridan, ummati Muhammadiyadagi to'rtta mazhab bo'lsa, shundan bittasining boshlig'i bo'lgan odam Imom Azamga mana shunday baho berdi. Avvalgi darslarda aytdik. Abu Hanifa haqida qolgan 3ta mazhab egalari ustozi haqida gapirganda gapirishadi. Imom Azamda qolgan 3 mazhab boshliqlari o'zlariga ustoz deb bilardi. Abu Hanifa bilan hujjatlashganlar, talashib-tortishganlar ko'p bo'lgan. Chunki ular davrida mana xavorijlar, jahmiyalar, boshqa bir qancha zalolatga ketgan firqalar paydo bo'lgan edi. Kimisi kelib imom bilan bahs qilar ekan, hujjatlashar ekan, imomni naqadar buyuk chuqur ilm egasi ekanligiga amin bo'lar edi. Mana ana shunday bahslardan bittasini hozir e'tiboringizga havola qilamiz. Zalolatdagi Jahmiya firqasini boshliqlaridan bo'lgan Jahm ibn Safvon ismli odam Imom Azam oldiga keldi. U imomga qarab, "Sen bilan bir narsa haqida gaplashgani keldim" dedi. Abu Hanifa aytdi, "Sen bilan gaplashishlik or, nomus. Sen gapiradigan mavzuga kirishlikni o'zi kuydiradigan olov" dedi. Jahmi aytdi, "Hali men bilan bir marta ko'rishmasdan, hali so'zimni eshitmasdan turib qanday qilib bunday hukm chiqarasan?" Imom javob berdi, "Sen haqingda, ya'ni seni gapirgan gaplaring haqida menga shunday so'zlar keldiki, ahli qibla bo'lgan odam bunaqa gaplarni gapirmaydi." Jahmi aytdi, "G'aybdan turib men ustimdan hukm chiqarasan?" Imom aytdi, "Sen haqingda bu so'zlar, sen gapirgan so'zlar xalq orasida mashhur bo'ldi. Sen gapirgan gapni omma ham biladi, xos odamlar ham biladi. Bu xabarlarni eshitib turib, shunga tayanib seni ustingdan hukm chiqarsam to'g'ri bo'laradi" dedi. Jahmi aytdi, "Men sendan faqat iymon haqida so'ramoqchi edim xolos" dedi. Imom, "Shukungacha iymonni nima ekanligini bilmaysan" dedi. "Endi kelib so'raysan" dedi. Jahmi aytdi, "Ha, lekin men iymonning bir turida shubham bor" dedi. "Iymonda bir turida shubham bor" dedi. Abu Hanifa, "Iymonda shak qilishlik bu kufr" dedi. Jahmi aytdi, "Insonni kofir qiladigan so'z yoki ishni mendan eshitmay turib qanday qilib meni kofirlikka hukm qilasan?"
Ya'ni men insonni kofir qiladigan biror so'zni aytmadim, biror fe'lni hali qilganim yo'q. Qanday qilib meni kofir deysan? Imom aytdi, so'ra savolingni dedi. Jahmiyni savoli. Bir kishi haqida so'rayapti. Allohni qalbi bilan tanigan, uning sherigi yo'q, yolg'iz ekanini, uning tengi yo'q ekanini bilgan, uni sifatlari bilan tanigan, unga o'xshash biror narsa yo'q ekanini bilgan, ammo bu narsani tili bilan aytmagan odam vafot etsa, musulmon bo'lib vafot etgan bo'ladimi yoki kofir bo'libmi? Tushunarliga? Allohni tanidi qalbi bilan, sifatlari bilan tanidi, qalbi qanoatlandi, ammo tili bilan shahodat kalimasini aytmadi. Imom Azam, agar qalbi bilan tanib, uni tili bilan aytishlikka to'sqinlik qiladigan biron to'siq bo'lmay turib, tili bilan aytmasa, u kofir holda o'ladi, jahannam ahlidan bo'ladi. Qalbi bilan ishansa-yu, lekin tili bilan nutq qilmasa, tili bilan aytishlikka birorta bir mani yo'q, xatar yo'q, to'siq yo'q. Tili bilan aytishlik ixtiyorida bo'lib turib, agar aytmaydigan bo'lsa, bu odam musulmon emas. Jahmiy aytdi. Nimaga kofir oladı? Axir u qalbi bilan Allohni tanidi-yu. Haq tanishlik bilan Allohni tanidi-yu. Nimaga kofir bo'ladi? Abu Hanifani javobi. Agar sen Qur'onga iymon keltirgan bo'lsang va Qur'onni o'zingga hujjat deb bilsang, Qur'on bilan gapiraman. Agar sen Qur'onni Qur'onga iymon keltirmasang, Qur'onni o'zingga hujjat deb bilmasang, kofirga gapiradigan gap bilan senga javob beraman. Jahmiy aytdi, Qur'onni o'zimga men hujjat deb bilaman, Qur'onga iymon keltiraman dedi. Endi Imom Azam unga Qur'on oyatlari bilan gapini isbotlab beradi. Agar yo'q, Qur'onni tan olmayman deganida kofirga gapirganda muomala qilinadi. Shuning uchun ro'parasimizda bir bahs qiladigan odamga beriladigan savollar bo'ladiki, agar sen chiziqda bu yoqda turgan bo'lsang, boshqacha gap bor senga. Chiziqda bu yoqda tursang, boshqacha gap bor senga. Ya'ni aniqlab olishlik kerak ekan. Bu Jahmiy aytdi, Qur'onni men iymon keltiraman Allohniki so'zi ekanligiga va o'zimga hujjat deb bilaman dedi. Abu Hanifa aytdi. Iymon komil bo'lishligi uchun ikkita a'zo qatnashishi kerak. Qalb va til. Inson qalbi bilan ishonishi kerak va tili bilan tasdiq qilib iqror bo'lishligi kerak. Faqat qalbida bo'lib turib, tili bilan aytmaydigan bo'lsa, bu iymoni komil iymon bo'lmaydi. Alloh taolaning kitobida va payg'ambarining hadislarida bu narsani tasdiqi to'lib yotibdi dedi. Mana endi bir qancha oyatlarni o'qib, tili bilan aytishlik kerakligini isbotlab beryapti Imom Azam. Astag'firu billah va idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Ular payg'ambarga nozil qilingan narsani Qur'onni eshitgan paytlarida uning haq ekanini bilganlari sababli ko'zlaridan yosh qo'layotganini ko'rasiz. Ular Parvardigor, iymon keltirdik, bas bizni guvohlik beruvchilar qatoriga yozgin deydilar. Demek Kur'an'da Allah da Allah şimdi deyip aytishadi. Yaquluna. Tili bilan aytishadi deyapti. Ve ma lana la nu'minu billahi ve ma ca'ana minel haq. Bizge nima bo'ldi ki özümüz Allah'ga ve bizge kelgen haq dinge ishonmaymizu yana parvardigorimiz bizni ham bu solih qavm bilan birga cennetge dohil qilishini tama qilamiz. Fa athabahumullahu bima qalu cennet. Bas shu gaplari sababli Alloh ularni ostidan daryolar oqib turadigan abadiy jannatga kirgizadi. Nima sababli? Aytgan gaplari, aytgan so'zlari sababli. Demek iymon iymon bo'lishi uchun deyapti Imom Azam, tiling bilan ham nima qilishing kerak? Aytishliging kerak. Abu Hanifa davom etdi. İlim ve tanışlığı bilen kifayelenmezden Allah gapirişke ham, aytişke ham buyurudu. Peygamberimiz etkenler, Ya eyyuhannas, kulu la ilahe illallah tuflihu.
Peygamberimiz anlatgan, ey odamlar la ilaha illalloh deylar, najotga yetishasizlar. Peygamberimiz nima deyapti? La ilaha illalloh deylar deydi. Boshqa hadisda aytadilar Peygamberimiz, la ilaha illalloh degan odam jahannamdan albatta chiqadi. Chunki mu'min odamning gunohlari ko'payib ketadigan bo'lsa, albatta jahannamga tushadi. Va mana shu joyda qalbida zarracha iymoni bor odam mana shu shahodat kalimasini qalbi bilan ishonib, tili bilan tasdiqlagan bo'lsa jahannamdan chiqadi. Shart nima bo'lyapti yana? Til bilan aytishlik. Endi inson qalbi bilan ishansa, tili bilan aytmasa-chi? Imom Azam u kishiga yana bir hujjat keltiryapti. Va jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Va o'zlari aniq bilgan hollarida zulm va kibr qilib u mo'jizalarni inkor etdilar. Shu sababli kofir bo'lishdi. E'tibor bering. Payg'ambarning mo'jizasini ko'rgandan keyin kofirlar payg'ambarligini bilishdi, tushunishdi, ammo tili bilan mana shu kalimani aytishmadi musulmon bo'lishlik kalimasini. Qalbi bilan tanishligi musulmon qilmadi bularni, ammo tili bilan aytmasligi kofir qildi. Jahmiyni savoli qanaqa edi? Tili bilan aytmasa ham bo'laradimi degan savolga bir qancha oyat va hadislar bilan Imom Azam javob berdi. Shu tariqa Imom Azam bu Jahmiyga goh oyat bilan, goh hadis bilan birin-ketin hujjatni keltiraverdi. Jahmiyni yuzida ojizlik, bilimsizlik, mag'lubiyat alomatlari ko'rina boshladi. Ya'ni o'zini noto'g'ri yo'lda ekanligini tushundi. So'ngra aytdiki, "Sen unutgan narsalarimni esga solib qo'yding" dedi. Yana bir oldinga qaytib kelaman deb ketdi, lekin qaytib kelmadi. Demak, Imom Azam rahmatullohi alayh mana shunday bir firqa vakillari kelib, o'zlarini botil aqidalarini, botil tushunchalarini odamlar orasida yaymoqchi bo'lgan paytda bu odamlar qalqon bo'lib turib bergan bu ummat uchun. Hozirda ham atrofimizni qarasangiz, islom va musulmonlar nomidan gapirib turib, umuman kufrga olib chiqib ketayotgan firqalar, toifalar bor. Mana shunday toifalarni oldida hujjat dalil keltirib turadigan ustozlar, ahli ilmlar bo'lmasa, xalqni holiga voy. Qur'oni bilan kelyapti o'zini. Alohida chop qilingan Qur'onlari bor. Chiroyli bir targ'ibotlari bor. Bilmagan odam Qur'on ekan deb turib, erchib ketaveryapti, kofir bo'lib ketyapti. Ummati Muhammaddan chiqib ketyapti. Muhammad payg'ambar oxirgisi degan joyga bitta vergili qo'yib turib, mana odam ham payg'ambar undan keyin kelgan, bundan keyin kelgan nabiy deb erchib ketyapti. Eshityapsizlar. Demak, Imom Azam mana shunday bir firqalar chiqqan paytda ummatga qalqon bo'lib turib bergan kishilardan. Ba'zida eshitib qolasan, biz Abu Hanifaga ergashamizmi? Payg'ambar alayhisolamga ham deydi. Kim shunaqa savolni eshitgan? Qo'l ko'tarib qo'yinglar. Biz Imom Azamga ergashamizmi? Hadiskami deydi. Men sizlarga bir o'zimizning shahrimizga mos qilib misol beraman. Sizga savol berdim. Qayerda yashaysan dedi. Desa, Anjon ko'chada deysiz. O'shda yashamaysanmi deyapti. Anjon ko'chada yashayman desiz, o'shda yashamaysanmi deyapti. O'shda joylashgan Anjon ko'cha. Desiz, Qirg'izistonda yashamaysanmi deyapti. Birodar, Anjon ko'cha o'shda joylashgan. O'sh Qirg'izistonda joylashgan. Demak, men Anjon ko'chada yashayman deganimda, o'shda ham yashayotganligim, Qirg'izistonda ham yashayotganligim javobi bo'ladi. Demak, men Abu Hanifaga ergashayotgan paytimda Abu Hanifa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarini, oyatlarini o'rganib turib ergashgan ekan, men Imom Azamga ergashishlik bilan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ergashyapman. Payg'ambar alayhissalomning sunnatini tushunishlikda biz bilimdorroqmizmi? Mo 21. asr vakillari yoki Imom Azammi? Kitobga, sunnatga ergashishlikda eng zo'r yo'li mazhab birodarlar. 1000 yildan ortiq muddat yashab o'tgan olimlar hammasi mazhab bilan kelgan. Hech qaysi mazhab kerak emas degan emas birodarlar. Mabodo ichimizda shu fikrda ikkilanayotgan ukalar bo'lsa, yaxshilab tushunib olinglar. O'sha mazhab kerak emas degan ukalarimiz ham, birodarlarimiz ham o'qiyotgan namozini kimdan o'rgangan desiz, o'sha mazhab orqali namoz o'qiyotgan odamdan o'rgangan. Rozimisizlar?
Namoz haqida yozilgan kitoblarda hammasini qaraysiz, bu arab tilida bo'ladimi, kiril harfida bo'ladimi? Ana shu masxah kitoblaridan tarjima qilingan. Yo o'zi bir ijtihod qilib namozni bir hujjat dalilni o'rganib alohida yo'l bilan o'rganib chiqdimi? Akalar, masxah kerak. Masxah kerak. Ustozlar aytgandek, bu bir cho'qqiga chiqishlikda misoli bo'lsa, ana shu to'rtta masxah boshliqlari hayotini sarflab mana shu cho'qqiga chiqishlikda eng oson yo'llarini ip osiladigan joyga ip ilib, tekislaydigan joyni tekislab, bir necha marta o'zi chiqib tushib o'rgatib qo'ydi. O'sha tepaga chiqib tushyapti ibodatni qilib. Ummat sog' esalomon chiqib kelyapti. Tayyor yo'l turganda yana bir toifa odamlar chiqib qolyaptiki, biz o'zimiz chiqaramiz bu yo'lni deb turib, tayyor yo'lni qo'yib, o'zi bir yangitdan yo'l ochmoqchi bo'lyapti. Demak, siz bilan biz mazhabga ergashlik deganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashlikni tushunamiz. Kitobga ergashishni tushunamiz. Rozimisizlar? Demak, biz mazhabga ergashamiz ekanmi, payg'ambarimizga ergashamiz ekanmi? Qayerda yashaymiz ekanmiz? Bir aytadi, Nurdorda yashayman dedi, o'sh u ham. Bir aytadi, Shaytteva dedi, bir o'nadir dedi, o'sh u ham. Shuning uchun men tushunaylik nima deyotganimizni. Haligi navbatchi gaplarni yodlab olinglar, haligi hammaga xilof qilsak bo'ldi-da, ajralib tursak bo'ldi-da shu gapimiz bilan. Asosiysi shu. Ajib-da, 1300 yildan beri odamlar shu tekis kelyapti shu yo'lda, yaqindan beri paydo bo'lib qoldi shu narsa. Imom Azamning eng ulug' shogirdlaridan Abu Yusuf rahmatullohi alayh. Imom Azamning darsxonasida Abu Yusuf ko'rinmay qoldi. Bir qancha muddat o'qidi, ma'lum bir darajaga yetdi, ko'rinmay qoldi. Yo'q bo'lishligini sababini so'rashganida, falon joyda o'tirib odamlarga dars o'tyapti, fatvo aytyapti deydi. Ya'ni ilm o'rganayotgan aka-ukalar eshitib turaylik. O'zini yetarli bilim egasi deb bildi. İlim derecesi yeterli oldu, yani fatva ayet adıyan bu kaldı. Abu Yusuf, ana şu ders ayeti oturarken, bir adam soru verdi. Ya imam, namaz, farz amalı bilen başlanadı mı, sünnet amalı bilen başlanadı mı? Farz amalı bilen başlanadı dedi Abu Yusuf. Soru soruyan adam, notoru ettiniz dedi. Sünnet amalı bilen başlanadı dedi. Notoru ettiniz dedi. Hayron bo'ldi. İkinci savol. Bir homilador ayol vafot etdi. U ayol musulmonning ayoli edi. Ammo bu ayol g'ayridin edi. Qonida bolasi bilan vafot etdi. Bu g'ayridin ayolning qonidagi bola musulmonni bolasi. Kimi qabristoniga qo'yiladi? Musulmonlarning qabristonigami? G'ayridinlarning. Musulmonlarning qabristoniga dedi Abu Yusuf. Savol so'ragan odam, noto'g'ri dedi. G'ayridinlarni qabristoniga qo'yiladi, yana to'g'ri dedi. Yana noto'g'ri dedi. Shunda Abu Yusuf tushundi bu savol qayerdan kelganini. Ustozi Imom Azam rahmatullohi alayh shu savolni aytib borib so'raylar shu narsani. Agar shuni aytishlikka qodir bo'lsa, demak fatvo aytishlikka yaraydi, bo'lmasa yo'q. Kitobini qo'ltiqlab, boyiga darsxonani yopib, ustozini oldiga borib Shayx, nimaga meni xijolat qilasiz? Dedi. Shunda Imom Azam o'zini shogirdiga qarab, vaqti soatidan oldin ilmda bosh bo'lishni istovchi kishi umrining qolganini doimiy xato bilan o'tkazadi. Vaqti soatidan oldin ilmda bosh bo'lishni istovchi kishi umrining qolganini doimiy xato bilan o'tkazadi dedi. Ukalar Xo'p, bir ma'lum bir darajaga yetgan bo'lsak, ma'lum bir 10 tami, 15 tami hadis yodlagan bo'lsak, boring 20 tami hadis yodlagan bo'lsak, birodarlar, biz hali u mujtahid degan emas-da. Domlamiz ham hali mujtahid degan emas-da. Imom Ahmaddan bir odam 50 mingta hadis bilsa, fatvo aytsa bo'ladimi degan ekan. Desa, yo'q, yo'q, umuman bo'lmaydi degan ekan. 100 mingta hadis yodlagan bo'lsa-chi? Yo'q degan ekan. 200 ming, 400 mingtaga olib borganda o'ylangan ekan. Endi savol. Bizning shaharda 400 mingta hadis yodlagan odam bormi? Shuning uchun mazhab kerak emas deyotgan ukalar bo'lsa, mabodo bir o'ylanib ko'ringlar.
Demek vaqt soatidan oldin ilmda peshvo bo'laman, ilmda bosh bo'laman degan odam vaqti bo'lmasdan turib umrini oxirigacha xato bilan o'tkazar ekan hayotini. Abu Yusuf ustozini vafotigacha etagini mahkam tutdi. Tushunarlimi? Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhuning nabirasi Muhammad ibn Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Muhammad ibn Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. İmam Azam haqida ham o'zini zamonida odamlar bor edi, nojoya gapiradi, gapiradigan. Muhammad ibn Ali'ga İmam Azam haqida nojoya gaplar kelgan edi. İmam Azam Makka'ga borganida mana shu imomi Boqir ham deyiladi. İmomi Boqir bilan uchrashdi. Mana shu Ali roziyallohu anhu chevarasi. İmam Azam bilan yo'liqtida imomga qarab bobomni dinini o'zini ra'yiga o'zgartirgan odamsizmisiz dedi. Ya'ni bobomni dinini o'zini ra'yi bilan o'zgartiradigan odamsizmisiz dedi. Shunda İmam Azam adab bilan so'radi. İmam Boqirdan. İslomda dedi. Erkek zaifroqmi? Ayol zaifroqmi? İmam aytdi, İmam Boqir, ayol kishi zaif dedi. İmam Azam aytdi, agar men boboyingizning dinini, agar boboyingizning dinini men o'zimi ra'yim bilan o'zgartirganimda merosni ko'prog'ini erkakka emas, ayolga bergan bo'lardim zaiflik uchun dedi. Ra'yga qaralsa, aqlga qaralsa ayol kishiga ko'proq berishlik kerak, lekin payg'ambarimiz erkakka ikki qism beriladi, ayolga bir qism beriladi dedimi? Shunday qoldirdi. Agar men ra'yim bilan o'zgartirganimda ayolga ko'proq berardim dedi. Keyingi savoli. Imom Boqirga Abu Hanifa savol beryapti. Najosatda, najosatlikda bavl og'irroqmi, nutfami? Najosatda, nopoklikda bavl og'irroqmi, nutfami? İmam Boqir bavul og'irroq dedi. Abu Hanifa aytdi, agar men sizi bobingizning dinini ra'yimga o'zgartirganimda har bavul qilganingizdan keyin g'usl qilishga buyurardim sizni dedi. Xalifa Abu Ja'far al-Mansur İmom Azam rahmatullohi alayhini saroyda qozi bo'lishga chaqirdi. İmom ko'nmadi. Qozi bo'lasan dedi. Allohga qasam, qozi bo'lasan dedi. İmam Azam Allah'a kasam, kazı bulmayayım ben dedi. Bana ikilesi yan kasam işte. Şimdi kimdir kasamını buzuşluğu kere? Çünkü bacarılmıydı da. Eğer hazır İmam Azam kazı bulsa, özünün kasamı buzuladı. Kazı bulmasa, halifanın kasamı buzuladı. İmam Azam etti. Halife kasamını, kefaratını, töleşke menden köre kadırrak dedi. Yani uzup dolap olursun, men qozi bo'lmayman dedi. Shunda xalifa chaqirib, qozi bo'lasan dedi. İmom bo'lmayman dedi. Men epla olmayman dedi. Xalifa aytdi, sen yolg'on gapiryapsan dedi. Abu Hanifa aytdi, siz hali yolg'onchi odamni qozi qilmoqchimisiz dedi. Shunday qilib qozi bo'lmadi. Xalifa Abu Ja'far al-Mansur İmom Azamni qamab qo'ydi shundan keyin. Ve ulug imam, müştahidler sultanı, zahid, arif, imam-ı azam rahmetullahi aleyh, nomalimni sabit, 150. hicri yılda qamoqda vafat etdi. Mansab bergende, mansabga ko'nmadi, halife qolmadi, mana shu qamoqda vafat topdi. U kishi vafat etgan kuni, u kishiga odamlarni ko'pligidan janaza 6 bo'lib o'qildi. 50 mingdan ortiq odam janazasi qatnashdi deyiladi. Alloh taolo faqihlar quyoshi, olimi Rabboniy Abu Hanifa, nomalimni sobit rahmatullohi alayhni o'z rahmatiga olsin. Hamda siz bilan bizga ham mana shunday bir buyuk ajdodlarimizning yo'lidan borishlikka, ularni qoldirgan ilmiy merosdan foydalanib, kitobi sunnatdan og'ishmasdan borishlikka Alloh o'zi tavfiq bergan bo'lsin. Mana Imom Azam haqida 3 dars qildik. Bir muncha bir ma'lumotlarga ega bo'ldik. Endi bir fikir qilaylik. Bir fikir qilaylik. İmam Azam, Abu Hanifa, Nu'man ibn Sabit ibn Marzuban, rahmatullahi aleyh.
Avvalgi derslerimizde ettik, bir kişini tuttu adam mahtasa dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir mumunu tuttu mumun mahtasa, Allah da Allah onu cennetke kirgize dedi. Üçte adam mahtasa ki ya Resulullah. Üçte adam mahtasa yan dedi. İkide mumun mahtasa ki bitti mumunu. İkide bosa yan dedi. Bu kişini min yıldan artık müddet adamlar fakat yakşiliği bilen eski alışarlar. Siz bilen bizem o kişi hakkında fakat yakşı geplerde yapmıştık ya mas'ulumuz buradalar. Onlar hakkında bir nacoya yaptı yapmıştıklardan ihtiyat buluyorduk. Çünkü o kişinin kaldırgen ilmi mirası devam edip örgenip gelini yaptı. Ve bana şu mas'hapta kim örgenip okuyken bulsa şu kişiye kılıyken ilmiden, örgenge ilmiden ölüş var. Her günü değerli bu kişinin ismi zikir kılınadı. Hanafi mas'hapı da bana kadirgen. Men İmam Azam mazhabı da ben, Hanefilerde mandalda aytilingen, değerli her günü, yeryüzündeki Müslümanların katta kısmı, manaşı kişinin kaldırgen mazhabı da ibadatını kılıp geledi. Şu gün geçi bu ümmet, bu kişinin ilmeden faydalanıp geliyordu. Şunun için, manaşın bir büyük imam, yolbaşımız, İmam Azam rahmetullahi aleyhine Allah da Allah rahmet kısın. Ve siz bilen biz bu kişinin ilmeden faydalanıp, hayatımızı yaşayıp barışlıkla tavfir vergen olsun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allah subhanahu wa ta'ala ushbu sayyidul ayyom juma kunida qilayotgan ibodatlarimizni husni qabul qilgan bo'lsin. O'tgan juma va'da qilganimizdek, bir necha juma mavizalarimiz buyuk imomimiz Imom Azam rahmatullohi alayh hayotiga taalluqli bo'ladi. Inshaalloh bugun davom etkizgan bo'lamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Abu Hanifa birovni g'ibot qilmaydi. Ibn Muborak rahmatullohi alayh aytadilar, Abu Hanifa g'ibatdan uzoq inson edi. Hattoki dushmanini ham g'ibat qilmas edi. Hammamizga ma'lum, g'ibat bu og'ir gunohlardan. Inson g'ibat qilishligi bilan o'zini musulmon birodarini go'shini yegan bilan barobar bo'ladi. Musulmon g'ibat qilishligi bilan o'zining savoblarini g'ibat qilinayotgan kishiga o'tib ketishiga sabab nishni qilgan bo'ladi. İmam Azam hatta düşmanını ham agar bura sormasa gıybet kımasıdır. Bir adam ikinci adam bilen bir kudandacılık mahcup olsa, oğlu ya ki kızı hakkında malumat sorup gelse, şu sorup gelen adamga, şu sorup gelen adamın özüge gene, agar birar aybı buladıyan basa bildirişlik mümkün. Ya ki birar bir zalimli, zulmeden kutkarıp kalıştığı için, onu zalimli gene açı gıybet bu muydu? Birar insan, birov bilan bir sherik tijorat qilmoqchi bo'lsa, xiyonatkor bo'lsa, yoki qandaydir boshqa bir aybi bo'ladigan bo'lsa, shu narsani so'rab kelgan odamni o'zigagina aytishlik mumkin. Endi buni fosh qilishlik, odamlar o'rtasida yoyib yurishlik bu man qilingan g'ibat. Imom Azam hatto dushmanini ham agar kelib biroz so'ramasa, g'ibat qilmasin. Sufyon as-Savri rahmatullohi alayhi aytadilar, Abu Hanifa o'zining hasanotlarini boshqalarga o'tkazib yuradigan amallarni qilishdan uzoq edi deydi. Mana shu g'ibat haqida hadislarni o'qiymizda yo beparvoligimizdan yo iymonimiz zaifligidan e'tibor bermaymizki, shu aytilayotgan hadis siz bilan bizni ustimizga 100% tushib qoladi. Lekin parvo qilmaymiz. Shuning uchun salaflardan biri aytadi, salaf solihlardan biri aytadi, agar men g'ibat qilmoqchi bo'lsam, ota-enamni g'ibat qilgan bo'lardim dedi. Modomiki g'ibat qilingan odamga g'ibat qiluvchining savobi o'tib ketar ekanmi? Savobim ota-enamga o'tishligi to'g'riroq bo'ladi. G'ibat qilish kerak bo'lsa, ota-onamni g'ibat qilgan bo'lardim dedi. Mana hammamizga ma'lum hadis, mashhur hadis. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Atadruna manil muflis?" Muflis kim ekanligini bilasizlarmi? Sahabalar aytishdi, dinori, dirhami, dunyo bir chaqasi bo'lmagan odam bizda muflis deyiladi dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, meni ummatimdan bo'lgan muflis
Qiyomat kunida namozi bilan keladi, ro'zasi bilan keladi, savob amallari ko'p keladi. Ammo hayotda dunyodalik davrida kimidir so'kkan, kimidir haqorat qilgan, kimi molini tortib olgan, mana shu haqdorlar dunyoda haqqini ololmagan bo'lsa, qiyomatda shu kishining savoblarini olib ketadi. Savoblari qolmaydigan bo'lsa, o'zini gunohlarini yuklatishadi. Imom Azam rahmatullohi alayh g'ibatdan uzoq bo'lgan kishilardan edi. Abu Hanifaga odamlarning bergan baholari. Bir chiroyli arabiy bir hikmat bor. Al-sinatul xalq aqlamul haqq. Xaloyiqlarning tillari haq qalamlari. Qaytaramiz. Xaloyiqlarning tillari haqning qalamlari. Odamlarni ko'pchiligi bir odamni yaxshi deyotgan bo'lsa, demak shu odamning yaxshi inson ekanligiga dalil bo'ladi. Va juda ko'p odamlar bir odamni yomon deyotgan bo'lsa, xalq yomon deyotgan bo'lsa, demak mana shu odamning haqiqatdan yomon ekanligiga dalil bo'ladi. Musulmon odam xayriyat mastari. Musulmon odam atrofiga faqat yaxshilik urug'ini sochadi. Odamlar uni fe'l-atvoridan, xulqidan odamlar foydalanadi, manfaatlanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zamonlarida bir janozani ko'tarib o'tib qolishdi. Kim ekan bu? Kim ekan bu deb so'rashdi. Falonchi qanaqa odamidi bu? Deb so'raganlarida odamlar yaxshi odamidi deyishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, vajabat. Vajib bo'ldi. Yana bir odamni janozasini olib o'tishdi bir qancha vaqtdan keyin. Ha bu kim ekan? Bu falonchi. Qanaqa odamidi bu? Ha bu yomon odamidi deyishdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam vojib bo'ldi dedilar. Shunda sahobalar nima vojib bo'ldi ya Rasululloh? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khayrin adkhalahu Allahul jannata. Qaysi bir kishiga bu hadis Imom Buxoriydan. Buxoriyning sahihlarida keltirilgan. Qaysi bir mo'minga, musulmonga 4 kishi yaxshi inson ekanligiga guvohlik bersa, Alloh bu kishini jannatga kirgizadi. Qaysi bir mo'minga 4 odam yaxshi inson ekanligiga guvohlik bersa, Alloh u kishini jannatga kirgizadi. Shunda sahobalar 3 bo'lsa-chi ya Rasululloh deydi. Yaxshi deb 3 odam guvohlik ko'rsa-chi 3 bo'lsa ham. 2 odam guvohlik ko'rsa-chi dedi. 2 odamdan dedi. Sahobalar aytadilar, bitta bo'lsa-chi deb so'ramadi deydi. Imom Azamni zamondoshlarini aksariyati hammasi maqtagan. 1000 yildan ortiq yashab kelayotgan mana shu muddatdagi musulmonlar ham Imom Azamni maqtagan. Necha millionlagan musulmon bo'ladi bu. Endi shuni bir davrga keldikki, bu ulug' imomlar haqida nojo'ya gaplarni gapiradigan odamlar ham oramizda topilib qolyapti. Afsus. Afsus. E'tibor beradigan bo'lsak, bu maqtalgan odamlar kimlar desiz? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam maqtagan 3 asrning odamlari. Eng yaxshi asr mening asrim dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. O'zi yashagan va sahobalar yashagan asr. Summalladina yalunahum. So'ngra mendan keyingi asr. Tobiinlarning asri. Summalladina yalunahum. So'ngra ulardan keyingi asr. Rasululloh zo'r degan 3 asrning odamlari bu kishini yaxshiligiga guvohlik bergan. Bu odamlar haqida nojo'ya gapni gapirishdan juda bir ehtiyot bo'laylik. Abu Hanifaning omonatdorligi. Ibn Uyayna rahmatullohi alayhi aytadi. Abu Hanifadek omonatdor kishini ko'rmadim. U kishi vafot etganida uyidan 50 ming dinorga yaqin omonat mollar chiqdi. Ulardan 1 dinorni ham zoya qilmagan edi. Bir insonni omonatdorligi uning iymoniga, islomiga dalolat qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Ahmadning musnadlarida keltirilgan, qala nabiy sollallohu alayhi vasallam la imana liman la amanata la va la dina liman la ahdala. Omonatdorligi yo'q kimsaning iymoni yo'q. Ahdi yo'q kimsaning dini yo'q. Musulmon odamda omonatdorlik sifati bo'lishligi kerak.
Amonat deyildi mi? Xiyonatdan ehtiyot bo'lsin. Ahdida turishligi kerak musulmon. Birovga va'da berdi mi? Ma'lum bir narsaga kelishildi mi? Keyin ra'yi o'zgarib qolmasligi kerak. Uyga borib kelgandan keyin. Baraka qiladi, kelishdingiz, bir borib keladi uyga, fikr o'zgarib keladi. Omonatdorlik bu musulmondagi bir eng ko'zga ko'ringan va zarur bo'lgan sifatlardan. Agar bir savdogar odamga aytilsa, "Mo'm odamni ishga oling. Ishga oling." Faqat aybi shu uxlab qoladi, kech qolib keladi, ancha-muncha ko'p gapirib qo'yadi. Lekin omonatdor desa, haligi omonatdorlik degan sifati berigi ayblarni nima qiladi? Yo'q tashlaydi. Endi aksincha, "Mo'ni odamni oling" deydi. Hisob kitobga zo'r, kuchlik, vaqtida keladi. Faqat bitta aybi bor. Omonatdor emas desa, mana shu omonatdor emas degan sifati narigi sifatlarni yuvib ketadi. Imom Azam rahmatullohi alayh omonatdor kishi edi. Kunlarning birida Abu Hanifa rahmatullohi alayhning birodarlaridan bittasi menga falon sifatdagi bir ton yoki chakmon olib bering deydi. Kutib turing, bo'lganda aytaman deydi. Bir qancha vaqt o'tdi. Ana shu kishi talab qilgan kiyim keldi. Birodarini chaqirdi, "Mana o'z sizning talabingiz" dedi. Ko'rdi, sifati yoqdi, kiyib ko'rdi, ma'qul bo'ldi. "Narxi qancha?" dedi. "Bir dirham" dedi. Juda ham oz pulda aytdi. "Bir dirham" dedi. Bundan bir qancha bor qimmatida bo'ldi. Bir necha barobar. "Ey imom" dedi. "Hazlashyapsizmi?" dedi. "Yo'q, hazlashmayapman" dedi. "Masxara qilyapsizmi?" "Yo'q" dedi. "Masxara ham qilmayapman" dedi. "Nimaga bir dirham deyapsiz?" dedi. 20 dinardan kam bo'lmaydi bunoqa kiyim. "Kecha 2 ton oldim" dedi. 2 ton oldim, narxi 20 dinori 1 dirhamga oldim dedi. "Bittasini sotdim 20 dinorga. Bu ton menga 1 dirhamga qoldi. 1 dirhamga oling" dedi. Ana birodarchilik. Agar omonatdorlik bo'lmasa, qo'l ochiqlik bo'lmasa, sahovat bo'lmasa shu ishni qiladimi? 20 dinorlik tonni, 20 dinorlik tonni 1 dirhamga beryapti. Abu Hanifa rahmatullohi alayh halim insonlardan bo'lgan. Abdulloh ibn Muborak aytadi. Abu Hanifadek halim kishini ko'rmadim. Hammamizga ma'lum. Zamonimizda mana shu halimlik ko'tarilib ketyapti. Fe'limiz torligidan, asablarimiz tarangligidan ana shu halimlik degan sifat ko'tarilib ketyapti. Esimizdan chiqmasin. Halimlik xulqlarning sayyidi hisoblanadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar sahobalardan biriga, "Alloh taolo sizda bir sifatni yaxshi ko'radi" deydi. Al-hilmu val anat. Shoshqaloq bo'lmaslik va halimlik deydi. Mana shu Alloh yaxshi ko'rgan sifatlardan bittasi halimlik. Imom Azam mana shunday kishilardan bo'lgan. Imom Azam rahmatullohi alayh o'zini zamondoshlari bergan guvohlarga qarasak, Abu Hanifa ulamolar orasida xuddi xalifa amirlarning orasida turgandek edi. Xalifa amirlarning oldida qanday bir ajralib turadi? Abu Hanifa olimlarning oldida mana shunday ajralib turadigan kishilardan. Yana aytiladi, Abu Hanifa o'ta fahmli kishi edi. Agar u kishiga keltirilgan hadis sahih ekani ma'lum bo'lsa, boshqa xabarni qidirmas edi. Ayrim odamlar bor, oyatni aytsang, sahih bo'lgan hadisni aytsang, shart qabul qilib bo'yin sunishlikni o'rniga o'zini fikrini aytadi. O'zini zamonasidagi ayrim odamlarning gapiga taqqoslaydi. Va o'zini zamonasidagi odamlarning gapini bu hadisdan yoki oyatdan gapini, u odamning gapini to'g'riroq deb biladi. Mo'min odamning holati qanday bo'lishi kerak? Mana 2 oyat o'qib beraman. Astagfirullah billah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim kharajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Bizi siz bilan bizi iymonimiz qaysi darajadaligini mana shu oyatni o'qib bilsak bo'ladi. Yo'q. Parvardigoringizga qasamki, to ular o'z o'rtalarida chiqqan kelishmovchiliklarda sizni hakam qilmagunlaricha va keyin siz chiqargan hukmdan dillarida hech qanday tanglik topmay,
to'la taslim bo'lmagunlaricha, bo'yin sunmagunlaricha hargiz mu'min bo'la olmaslar. Ikkita musulmonning o'rtasida muammo chiqdi. Hakam kim? Qozi kim? Kim oldiga boramiz hal qilgani bu muammoni? Alloh va Rasulining so'zini oldiga. Xo'p bordik. Alloh va Rasuli hukmni chiqardi. Endi bizning ishimiz nima bo'ladi? Bo'yin sunishlik, taslim bo'lishlik va qalbimizda norozilik hissi qolmasligi kerak. Siz noto'g'ri qilibsiz. Siz endi to'lab berasiz shu narsani desiz, yoqmaydi hali odamga. Yur, nariga domladan so'raymiz. Yo'q, bunga yo'l yo'q. Taloq tushibsiz, yur, nariga domlaga boramiz dedi. Mo'min odam oyat hadisda aytilganda taslim bo'lishligi kerak. Taslim bo'lib ham qanaqa? Xursandchilik bilan bajarishligi kerak. G'udrashligi kerak emas. Abu Hanifa rahmatullohi alayh hadis ilmining, hadis tafsirining bilimdoni edi. Mana bilasizlar, Imom Buxoriy rahmatullohi alayh Abu Hanifadan keyingi davrda yashagan. Abu Hanifa rahmatullohi alayh o'zining zamonasidagi hadisning eng bilimdon kishisi bo'lgan. Abu Hanifadek hadis tafsirini biluvchi kishini ko'rmadim deydi. Endi o'tgan darsda ham aytdim, bugun ham qaytaraman buni. Shunday bir odamlar bor. Hadisni o'zidangina shariy hukmlarda chiqarib olsak bo'laveradi deydiganlar. Mazhabda bizga keragi yo'q deydiganlar bor. Bu odamlar agar hadisni o'zini o'qiblar, shariy hukm chiqarib olaman deyotgan bo'lsa, demak bu odam o'zini imom-i azam darajasidagi ilm egasi ekanligini da'vo qilyapti. Shuna desam to'g'ri bo'ladi. Bizga mazhab keragi yo'q, biz hadisni o'zimiz o'qib fatvo chiqarib olamiz deyotgan odam, men imom-i azam darajasiga yetdim, menga mazhab bosh kerak emas, men o'zim yo'l topib ketaveraman deyotgan bo'ladi. Rozimisizlar? Shuna bo'ladi da'vosi. Aytinglarchi, yer yuzida mana shu to'rtta imomda birortasiga hozirgi kunda ilmi teng bo'lgan olim bormi? Bizi oramizda imom-i azamni ilmiga teng ilmim bor degan odam bormi? Yo'q. Ketdik. Yarmigacha. Yo'q. To'rtdan bir ilmiga teng keladigan odam bormi ilmli ishimizda? Unda nimaga mazhab yig'ishtirib turib biz hadisda o'zidan fatvo ola olamiz deb ayta olamiz? Samolyot yasashdi, misolini bir qaytarib qo'yamiz. Chunki bu juma o'tgan juma kelmagan akalarimiz ham bor. Samolyot yashamoqchi bo'lgan odam, uchmoqchi bo'lgan odam nima qiladi? Hozirgi kunda samolyot sozlik qaysi darajaga yetib kelgan bo'lsa, ana shu yetkizgan joydan boshlab samolyot qilib ketaveradi. Zavod quradi, texnologiyasini olib keladi, stanogini olib keladi, ustasini olib keladi, samolyotni yasab turib uchib ketaveradi chiqib. Endi bu osmonda uchishlik boshlanishi qanaqa bo'lgan? Tarixiy filmlarda ko'rsanglar ko'rasizlar, ponakaga o'xshagan narsadan samolyot qilib irg'ibdi, samolyot sinib ketayotgan, qanot baylab uchayotgan, qoqilib so'qilib 100-200 yil deganda mana shu hozirgi davrga yetib keldik samolyot sozlikda. Endi ayting. Mana shuncha yillik tajriba to'plangan ilmdan foydalanmasdan chekiga surib qo'yib, men o'zim boshidan boshlayman deb qanot qoqayotgan odam aqlli odam bo'ladimi? 1000 yildan beri bu mazhablar odamlarda boshqarib hayotidagi mushkullarni hal qilib, shar'iy fatvolarni hukmlarda aytib turgan bo'lsa, endi bu narsalar kerak emas, biz hadisda o'zi bilan ketaveramiz deyishlik. 1000 yillik tarixga ega bo'lgan bu mazhabni inkor qilish emasmi? 1000 yildan beri yashab kelgan olimlarni qilgan mehnatini ikki pulga chiqarish emasmi? Agar imom-i azamchalik ilmim bor degan odam bo'lsa, qo'lini ko'tarsin. Yarimcha ilmi bor odam qo'lini ko'tarsin. Yo'qmi? Mazhab tushib ketaveraylik. Abu Hanifa shunday deb aytadi. Allohga qasam ichib aytamanki, kim bizni qiyosni hadisdan ustun qo'yadi desa yolg'on gapiribdi. Bizga tuhmat qildi. Hadis sahih bo'la turib, qiyosga o'rin qolarmidi? Shuning uchun Imom-i Azam hadis turganda bir chekka surib qo'yib, o'zining ra'yini aytgan degan gapni gapirayotganlar tuhmat qilayotganligini Abu Hanifa qasam bilan aytyapti. Ha, ba'zi bir hadislarda Imom Buxoriy keyingi davrda yashab yiqqan bo'lsa, Imom-i Azam mana shu hadis haqida bexabar bo'lishi mumkin. Chunki Imom Buxoriy faqat hadis jamlash bilan shug'ullangan.
Bo'lishi mumkin ba'zi bir hadislarni Imom Azam eshitmaganligi. Lekin hadis turganda hadischiga qo'yib qo'yib o'zini ra'yini bilan hukm chiqargan degan odam Imom Azamga tuhmat qilayotgan bo'ladi. Imom Azam o'ta fahmli, aqlli kishi edi. Bir kuni bir odam keldi, aytdiki, "Men ayolim gapirmagunicha unga gapirmayman deb qasam ichdim. Men ayolim gapirmagunicha unga gapirmayman deb qasam ichdim. Ayolim ham toki o'zingiz so'zlamagunicha men ham gapirmayman deb qasam ichdi. Endi nima qilamiz?" dedi. Shunda Imom Azam borib gapirib olish narsa emas dedi. Bu yerda guvoh bo'lib turgan Sufyon as-Savri nimaga asoslanib buni hukm chiqardingiz dedi. Imom shunday so'zini izohladi. Avval er qasam ichgan. Uni so'zidan keyin ayol kishi qasam ichgan. Erkak kishi sen gapirmaguncha gapirmayman deb qasam ichgandan keyin ayol gapirib qasam ichdimi? Demek er qasami oqlandi. Unga kafora to'rashlikda hojati yo'q dedi. Shunda qilib kafforat shart emas dedi. Sufyon as-Savri hazratlari hali ilmda siz erishgan kashflardan biz g'aflatdamiz dedi. Alloh taolo Imom Azamni juda ko'p bir xayriyatlar bilan aziz qilgan edi. Chunki bu kishining hayot haqida dars boshlaganimizda aytganmiz. Alloh qaysi bir bandaga yaxshilikni ravo ko'rsa, uni dinni tushunadigan, dinda faqih qilib qo'yadi. Shuning uchun akalar, mazhab kerak emas deyotgan odamlarchi, endi o'lanroq gapirsin-da. Endi o'sha domlasiga ertib gapirayotgandir. Domlasidan eshitib olgan gapi bilan bu ulug' imomlarga ta'na yetkazayotgandir. Senchi birodar, mana shu imomlarga bir ta'na yetkazishidan avval o'zing bitta kitobda o'qib yodlab ko'r. Masalan, xunut duosini yodlashga qancha qiyinchilik bo'ladi o'zi. Dars berishlikka, dars o'rganishlikka. Shuning uchun avval sen bu ko'chaga kirib ko'r. Bir 3-4 qadam yurib ko'r. Yura olamikansan? 5-6 qadam yurganingdan keyin bilasan bu odamlarning qadrini. Zar qadriga zargar yetar. Imom Azam rahmatullohi alayhining hayotida bo'lib o'tgan, yoshligida bo'lib o'tgan bir voqeani aytib o'tamiz. Xudosizlar bilan bo'lgan bahsi vaqtimiz yetganicha. Imom Azam yosh yigitcha ekan, tush ko'rdi. Tushida bir to'ng'iz katta daraxtni tomirini qirqish uchun tayga keldi. Daraxtni bir novdasi egildi-da to'ng'izni qattiq bir urdi. To'ng'iz baqirganicha qochib ketdi, keyin qaytib kelib shahodat kalimasini aytdi. Yosh Imom Azam uyg'ondi-da tushini, ta'birini so'rash uchun ustozi Hammodni oldiga bordi. Borsa ustozi mahzun, g'amga kirgan, o'ylanib o'tiribdi. Abu Hanifa unga sizga nima bo'ldi ustoz? Hammod aytadi. Xalifani oldiga bir top xudosizlar kelishib, bu koinotni yaratuvchisi yo'q, koinot o'z-o'zidan bor bo'lgan deb bahslashgani ketdi. Zamoningizda eng bilimdon odamini chaqiringlar deb keldi. Endi meni chaqiribdi. Shunga endi dedi o'ylanib o'tiribman dedi. Shunda Abu Hanifa aytdi, "Men tushundim endi tushimi ta'birini" dedi. Ular bilan bahs qilgani menga ruxsat bering. Agar yengib qo'ysam, ha bu shogirdini yenga olmadinglar, ustozi bilan qanday gaplashasizlar?" deyishadi. Agar yengilib qolsam, "Men yosh bolada" deb qo'yishadi dedi. Ustozi ko'ndi. Va'dalashilgan kunda yosh Imom Azam, yosh yigit bu xudosizlarni ro'parasida qoyim bo'ldi. Ular aytishdi, "Sen bizga savollarimizga javob ber, oyat hadis ishlatma." Chunki kofir bo'lgandan keyin oyatga ham hadisga ham iymon keltirmaydi. Aqlga to'g'ri keladigan narsalar bilan javob ber dedi. Mantiqqa to'g'ri kelsin dedi. Savollari. Birinchisi, Seni Robbing qaysi yilda paydo bo'lgan? Robbingdan avval hech kim bo'lmaganini isbot qilib ber. Robbingning zoti qanday? U tutun yoki bulutga o'xshagan gassimonmi? Yoki suv kabi oqib turuvchimi? Robbingning makoni qayerda? Robbingning yuzi qaysi tarafga qaragan? Agar ishlar hammasi avvaldan taqdir qilib qo'yilgan bo'lsa,
Robbing nima bilan band? Nima ozaymasdan faqat ko'payadi? Sizlar musulmon aytasizlar, biz jannatga kiramiz, jannatda abadiy bo'lamiz. Qanday qilib aqlga sig'adi? Qanday abadiy bo'lishi mumkin? Keyingi savoli, agar Robbing bor bo'lsa, uni menga ko'rsat. Keyingi savoli, shayton olovdan yaralgan. Qanday qilib olovdan yaralganini yana olov bilan azoblash mumkin? Do'zoqqa solib. Oxirgi savoli, hamma ishlarni Alloh taqdir qilib qo'ygan bo'lsa, nima uchun bandalarni jazolaydi? Savollarga birinchidan javoblar berila boshladi. Birinchi savol, seni Robbing qaysi yili tug'ilgan? Javob, Alloh tug'magan, tug'ilmagan, unga hech kim, hech narsa teng emas. Ikkinchisi, seni Robbing qaysi yili paydo bo'lgan? Javob, Alloh zamonlar va vaqtlardan avval bor edi, undan avval hech kim va hech narsa bo'lgan emas. Robbingdan avval hech kim bo'lmaganligini isbotlab ber. Robbingdan avval hech kim bo'lmaganligini isbotlab ber. Avval nimadir bo'lish kerak baribir. Imom ularga raqamlardan 3 undan oldin nechi keladi dedi. Ular 2 deydi. 2dan avval nechi bo'ladi? 1 deydi. 1dan avval nechi bor dedi. Ular hech narsa yo'q deydi. Demek raqamlarni avvalgisi 1 bo'ladigan bo'lsa, undan avval hech narsa bo'lishi mumkin bo'lmasa, demek haqiqiy yagona 1 bo'lgan Allohdan avvalan bir narsa bo'lishi mumkin emas-ku. Demek Allohdan avval biror narsa bo'lishi mumkin emasligi aqlga to'g'ri keladimi? To'g'ri keladi. 4-uncisi. Robbingning zoti qanday? Bulut tutunga o'xshagan gassimonmi? Oqib turadigan suvga o'xshagan suyuqmi yoki bir qattiqmi toshga o'xshagan? Zoti qanday? Imom ularga shunday javob berdi. Vafot qilayotgan odamni oldida o'tirganmisizlar dedi. Ular ha deydi. Qarab turdinglar, vafot qildi. Harakatlari to'xtadi. Nafasi to'xtadi, ovozi to'xtadi. Ha. Nima o'zgardi undan dedi. Undan ruh chiqib ketdi deydi. Shu yerda o'tiruvdinglarmi dedi? Ha deydi. Ruhni ko'rdinglarmi dedi? Gassimonmidi u? Suyuqmidi yoki qattiqmidi dedi. Ko'zi ko'rmasanglar yo'q degani emas-da. Demek chiqib ketgan narsa chiqib ketdi, tana harakatsiz qoldi. Sizlar menga ruhni qanaqaligini aytib beringlar. Bu javobdan ham qanoatlanishdi. Robbingning yuzi qaysi tarafga qarab turibdi hozir? Robbingning yuzi qaysi tomonga qaragan? Imom bu savolda javobi ikki qismli dedi. Birinchisi, qop qorong'i xonani o'rtasiga sham yoqqanmisizlar dedi. Ular ha deydi. Shamni yoqqaninglarda yorug'ligi qaysi tomonga qaradi dedi. Har tarafga dedi. Robbimning yuzi ham shunday dedi. Bir chiniga sutni qo'ysanglar dedi. Shu sutni ichida yog' bormi dedi. Ular ha deydi. Qayerida? Hamma yo'q edi dedi. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa sam. Alloh taolaga biror narsa o'xshamaydi, lekin ularning aqli qanoatlanadigan misolni tushuntirib berdi. 6-chi savol. Agar ishlarni hammasi avvaldan taqdir qilib qo'yilgan bo'lsa, Robbing hozir qilayotgan ishi nima? Hamma ishlar Robbimning qo'lida. O'zi boshlab, o'zi tugatadi. Xorni aziz qiladi, azizni xor qiladi. Faqirni boy qiladi, boyni faqir qiladi. Kasalni sog' qiladi, sog'ni kasal qiladi. Keyingi savol. Nima ozaymasdan faqat ko'payadi? Kamaymasdan faqat ziyoda bo'ladigan narsa bu ilm. 8-chi savol. Sizlar biz jannatga kiramiz, u yerda abadiy bo'lamiz. Abadiylik qanday qilib aqlga sig'adi? Har qanday narsani boshlanishi bo'ldimi? Oxiri ham bo'lishligi kerak. Abadiylikni nima bilan tushuntirib berasan? Imom ularga aytdi, raqamlarning birinchisi qaysi dedi. Ular bir deydi. Undan keyingisi qaysi? 2 deydi. Oxirgisichi dedi. Oxiri yo'q deydi. Boshlangan narsani oxiri bo'lmasligi mumkin ekanmi dedi?
Demek cennetke kirgende başlangan hayatını ham ahirege nihayesi bulması gibi mümkün dedi. Doğru keledi makhilge? Doğru keledi. Ve rakamda ahiregesi var mı? 9. savalı Rabbin bar bolsa onu menge kürsat. 10. savalı şeytan alavdan yer algan kendi kılıp alavını alav bulan azablaşı mümkün. 11. savalı hamma işler takdir kılingen bolsa ne için bendeler cezalanadı? Bu üçüyle savalınız cevabını İmam Azam bitti hareketi bilen düşündürüverdi. Boyagi savol bergan xudosizlarni kattasini yerdan bir güvaleydimi, g'ishtimi oldi da boshiga burib qonatib qo'ydi. Boshim deb og'rib qoldi boshi. Ana shu yerda turgan shurtiylar imomni ushab jazolamoqchi bo'lishdi. Nimaga buni boshini yorasan deb. Shunda Abu Hanifa aytdi, mana shu ishim bilan dedi, 9-chi, 10-chi, 11-chi savollarga javobim bor dedi. Ular Robbing bor bo'lsa ko'rsat degan edi. Boshing og'riyaptimi dedi. Ha dedi. Og'riqni ko'rsat menga dedi. 10-ning savoli shayton olovdan yaralgan bo'lsa, yana qana qilib olov bilan azoblash mumkin dedi. Inson tuproqdan yaralgan, mana tuproq bilan azoblash iloji bo'ldi. Demak, olovdan yaralgan iblisni qana qilib Alloh jazolashligini o'zi biladi va bunga qodir. 11-ning savoli agar hamma ishlarni Alloh taqdir qilib qo'ygan bo'lsa, nima uchun Alloh jazolaydi? Demak, buni boshini yorilishini ham Alloh taqdirga yozgan bo'lsa, nimaga meni qolmayman deyapsizlar dedi. Bugun boshi yorilish kerak ekan, men yordim. Nima bo'ldi? Taqdirdagi ish bo'ldi. Taqdirdagi ish bo'lsa nimaga meni jazolaysizlar dedi. Bu xudosizlar berilgan javoblarda hammasidan qanoatlandi, kalima keltirib musulmon bo'lishdi. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh yaşlık devrede bana şimdi bir büyük akıl egesiydi. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh ötken dersimizde ettik badavlat kişiydi. Boy kişiydi. Özünü 40'ta şagitini tamami sarf haracatını özünü zimmesi yoğgen idi. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh ticaret bilan şugulanarken o kişinin ticaret malları Şam ve Irak arasında varıp gelir idi. Allah'ın fazlı bilen barakatlik daromad kılar idi. Bir yıl ötüşü bilen malını hesap kitap kılıp sermayesiye keregini ap koyardı da aşkenini fukahalarga, talebelerge, karelerine, ihtiyaclarge sarpkagene nakbul kılıp birer idi. Birip durup aytar idi. Bu sizlerinin mallarınızın faydası. Meni qo'lim sababli Alloh bu molni sizlarga yetkizdi. Vallohi men o'zimni molimdan sizlarga berayotganim yo'q. Alloh taoloning menga bergan fazli Alloh taoloning rizqida hech kim hukmron emas. O'zini pulini berib turib, o'zingni puling, meni hech qanaqa seni ustingda fazlim yo'q. Allohga pulini beryapman deb turib kamtarlikni ko'ring. Imom azam bergan va bu narsani Alloh taoloning fazli deb bilgan. Dersimizin nihoyasida u kishining hayotiga taalluqli bo'lgan bir shogirdi Abu Yusuf bilan bo'lgan bir voqeani aytib beraman inshaalloh nihoyasimiz. Keyingi darsda ham Imom Azam haqida gaplashamiz inshaalloh. O'tgan darsimizda aytdik, hammamiz ojizmiz. Hammamiz faqirmiz. Hammamiz muhtojmiz. Allohdan so'raydigan narsamiz ko'p. Endi kimdir yetyapti o'sha so'ragan narsasiga, kimdir yeta olmayapti. Farq nimada yetgan bilan yetmagan o'rtasida? Yetmayotganlar so'ragan narsasini chin yuragidan xohlab so'rab, shunga sabab bo'ladigan ishni qilsa, Alloh albatta yetkazadi. Alloh meni ham qorilardan qilgin deydi, bo'ldi, boshqa ishi yo'q. Alloh meni oilamdan ham bir olimlarni chiqargin deb duo qiladi, farzandlar tarbiyasiga e'tibor bermaydi. Abu Yusuf rahmatullohi alayh katta shogirdi, zehni juda ham zo'r bo'lmagan. Yana uning ustiga faqir bo'lgan. Ustozidan darsni o'qib, o'zlashtirib, o'zlashtirmay shu borib kelar, lekin harakati bor edi u kishini. Alloh taolo ochgan keyin u kishiga. Yoshi kattayib qolgandan keyin Abu Yusuf otasi aytadi, "O'g'lim, birodarlaringni otalari bir davlatman odamlar. Ular bolalarini o'qitishlikka imkoniyati bor. Endi tirishligimiz qiyin bo'lib qoldi.
şu okşini koysan da menge tırışçılıkla yordam versen deyip bolasıyı şu yaptı aytadı. İmam-ı Azam bu narsadan haber topkenden keyin Abu Yusuf'un uyiga boradı. Otası bilan kuniga ma'lum bir miqdordagi pul berishlik evaziga bolasini kunini sotib oladi. Xuddi ishchi ishlatib unga pul bergandek Abu Yusufni o'qitib, o'qigan kuniga pul to'laydi. Va otasiga aytadi: "Inshaalloh sizning o'g'lingiz, inshaalloh sizning o'g'lingiz xalifalarning dastarxonidan taom tanovul qiladi." Keyinchalik Imom Abu Yusuf xalifa Harun ar-Rashid davrida qozilik mansabida bo'ladi. Andalusdan tansiq bir taom keladi. Shu taomni xalifaning oldiga qo'yishganida xalifa Harun ar-Rashid bu taomni yeyishlikka ustozimiz haqliroq bizdan dedi-da ustoz ovqatni uzatadi. Abu Yusuf qo'lini ovqatga uzatib turib kuladi. Kuladi. Shunda xalifa nimaga kulyapsiz deb so'raydi. Ustozim bir paytlar aytgan edi, İnşallah oğliz halifalarının dastarxonidan taom tanovul qiladi degan edi. Alloh taolo ustozimiz sözünü yerde koymasdan ro'yobga chiqardi. Mana shuning uchun kulyapman deydi. Demek bu kişiler sidqi dildan so'ragan ve harakat qilgan, Alloh taolo ularni mana shu niyatlariga yetkazgan. Alloh subhanahu va taolo mana shuni bir büyük saraflarımızı izidan borishlikka, ularni qoldirib ketgan ilmlarni o'rganishlikka va xalqqa mana shu narsani ta'lim berib, amal qilishlikka hammamizga tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qavli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Imom Azam rahmatullohi alayh yosh bola ekan tush ko'rdi. Tushida bir katta daraxtni to'ng'iz kelib tomirlarini qirqmoqchi bo'ldi. Shunda mana shu katta daraxtni bir novdasi egildida to'ng'izni qattiq bir zarba bilan urdi. To'ng'iz dottaganacha qochib ketdi. Keyin qaytib kelib shahodat kalimasini aytdi. Ashhadu an la ilaha illalloh dedi. Imom Azam yosh bola ertalab uyg'ondida ustozi Hammod ibn Abi Sulaymonning oldiga borib, shu tushimi ta'birini so'rasam bo'ladi, ajoyib tush bo'ldi dedi. Ustozining oldiga borsa, ustozi Hammod hatto bir g'amga botib, g'azablanib, xafa bo'lib o'tiribdi. Ustoz, nimaga asabingiz chatoq, nimaga kayfiyatingiz yo'q desa, bizi shaharimizga bir top xudosizlar ketdi. Amirga uchrab, bu koinotni yaratuvchisi yo'q. Biz shuni isbotlagani keldik. Shaharingdagi bir olimni bizga ro'paramizga qo'yib bahs qilamiz debdi. Amir meni tanlabdi. Shunga achchig'im kelib g'azablanib o'tiribman. Ey ustoz, men tushundim tushimi ta'birin dedi. Menga ruxsat bering, men bahs qilay ular bilan. Agar men yengilib qolsam, ha bu bitta yosh bola edi-da endi, yosh bilan yengishding deyishadi. Agar yengib qo'ysam, ha bu shagirdi bilan gaplasha olmadinglar, ustoz bilan gaplashasizlarmi deydi. Ustozi Hammod rozi bo'ldi. Imom Azam ana shu xudos mulhidlarni ro'parasiga chiqdi. Va'da qilingan vaqt bo'ldi, kun bo'ldi, ro'parasiga turishdi. Ular Imom Azamga aytishdiki, "Sen bizni savollarimizga javob ber. Faqat oyat hadis bilan javob berma. Aqlga to'g'ri keladigan narsalar bilan javob ber." Birinchi savol. Seni Robbing qaysi yilda tug'ilgan? Ikkinchi savol. Seni Robbing qaysi yilda paydo bo'lgan? Uchinchi savol. Robbingdan avval hech kim bo'lmaganini isbot qilib ber aql bilan. To'rtinchi savol. Robbingning zoti qanday? U tutun yoki bulutga o'xshagan gassimonmi yoki suv kabi oqib turuvchimi? Robbingni makonini aytib ber, qayerda? 5-chi savol. Robbingni yuzi qaysi tarafga qaragan? Hozir qaysi tomonga qarab turibdi Robbing seni? 6-chi savol. Agar ishlarning hammasi avvaldan taqdir qilib qo'yilgan bo'lsa, Robbing hozir nima bilan ovora bo'lyapti? Robbing nima bilan shug'ullanyapti? Avval ham yo'q hal qilib qo'yilgan bo'lsa. 7-chi savol. Nima kamaymasdan faqat ziyoda bo'ladi, ko'payadi? 8-chi savol. Sizlar musulmonlar aytasizlar, biz jannatga kiramiz, unda abadiy qolamiz, o'lmaymiz deysizlar. Bu qanday aqlga sig'adi? Boshlangan narsani albatta bir kun oxir bo'lish kerak. 9-chi savol. Agar Robbing bor bo'lsa, uni menga ko'rsat. 10-chi savol. Shayton olovdan yaralgan,
Qanday qilib olovdan yaralganini yana olov bilan azoblash mumkin? 11-inchi savoli, agar hamma ishlarni Alloh avvaldan taqdir qilib qo'ygan bo'lsa, nima uchun bandalardan shu ish sodir bo'lsa, gunohiga jazo, savobiga mukofot beradi? 11-ta savol. Robbing qaysi yilda tug'ilgan? Javob shu bo'lyaptiki, Alloh taolo tug'magan, tug'ilmagan, unga hech kim teng emas. 2-inchi savol. Seni Robbing qaysi yilda paydo bo'lgan? Alloh taolo zamonlar va vaqtlardan avval bor edi. Undan avval hech kim va hech narsa bo'lgan emas, undan keyin ham hech kim hech narsa bo'lmaydi. 3-inchi savol. Robbingdan avval hech kim bo'lmaganligini isbotlab ber. Aqlga to'g'ri kelsin. Imom Azam aytayapti. Raqamlarning orasida 3. 3dan avval nechi keladi? 2. 2dan avval nechi keladi? 1. 1dan avval nechi keladi dedi xudosizlar? 1dan avval hech narsa yo'q dedi. Agar raqamlarda 1dan avval hech narsa bo'lmasa, haqiqiy birinchi bo'lgan, yagona bo'lgan Allohdan avval qanday bir narsa bo'lishi mumkin? Aqlga to'g'ri kelyaptimi? 1dan oldi raqam yo'qmi? 1dan oldi hech narsa yo'qmi? Demak, haqiqiy bir bo'lgan, yagona bo'lgan Allohdan avval ham bir narsa bo'lmasa aqlga to'g'ri kelar ekanmi? Qanoatlanishdi. 4-inchi savol. Robbingning zoti qanday? U tutun yoki bulutga o'xshash gassimonmi yoki suv kabi oqib turuvchimi? Robbingning makoni qayerda? Javob. Sizlar dedi Imom Azam haligi xudosizlarga bir odam o'layotganda yonida o'tirganmisizlar? Ha, o'tirganmiz. Harakatlanayotganda to'xtab qoldi? Ha, to'xtab qoldi. Gapirayotganda sukut qilib qoldi? Ha, sukut qilib qoldi. Nima yo'q oldi unda dedi. Ha, ruhi chiqib ketdi dedi. Ruhi chiqib ketayotganda uni oldi o'tiruvdinglarmi? Ular ha deyishdi. Endi sizlar menga aytib beringlar. Ruh qanaqa edi o'sha yerda? Bulut yoki tutunga o'xshagan gassimonmidi? Yoki suvga o'xshab oqib turadigan suyuqmidi yoki toshga o'xshab qattiqmidi? Nima o'xshardi? Ular sukut saqlashdi. Chunki ruhni sifatlab bera olmadi-yu. Borligini aqli qabul qilib turibdi-yu. Robbingni yuzi qaysi tarafga qaragan? 5-inchi savol. Bu savollarga ikki xil javob bor dedi. Agar qorong'i xonaning o'rtasiga shamni yoqib qo'ysanglar, yorug'i qaysi tomonga qarab yuradi? Dedi hali xudosizlar, hamma tomonga dedi, Robbim yuzi ham shunaqa dedi. Agar dedi, ikkinchi javobi, bir chinaga sut qo'ysanglar, shu sutda tarkibida yog' bormi? Bor. Qayerida? Qayerida? Hamma yerida. Mana bu joyda belgilab bera olamizmi sutni? Mana tomonida turibdi yog' deymizmi? Indashamay qoldi, javob bo'ldi. Agar 6-inchi savoli. Ishlarning hammasi avvaldan taqdir qilib qo'yilgan bo'lsa, Robbing hozir nima bilan shug'ullanyapti, nima bilan ovora? U taqdir azalda yozib qo'yilgan narsa bo'ladi, boshqa narsa bo'lmaydi. Hamma ishlar dedi javobida. Javob shu bo'ldiki, hamma ishlar Robbimning qo'lida. O'zi boshlab, o'zi nihoyasiga yetkazadi. Xorni aziz qiladi. Azizni xor qiladi. Faqirni boy qiladi, boyni faqir qiladi. Kasalni sog' qiladi, sog'ni kasal qiladi. Alloh taoloning qo'lida. 7-inchi savol. Nima oz emasdan faqat ko'payadi? Imom Azam, kam emasdan faqat ziyoda bo'ladigan narsa bu ilm. Ilm faqat ziyoda bo'ladi. 8-inchi savol. Sizlar biz jannatga kiramiz. Unda abadiy bo'lamiz, o'lmaymiz deysizlar. Bu qanday aqlga sig'adi dedi. Javob qarang. Raqamlarning avvalgisi necha? 1. 2-inchisi. 3-inchisi. Oxirgisi necha? Raqamlarda oxiri bormi? Yo'q. Xo'p, raqamlarda oxiri bo'lmasa, jannatdan boshi bor, oxiri yo'q dedi. Aqlga to'g'ri keladimi? Endi 9-inchi, 10-inchi, 11-inchi savoliga Imom Azam javob berishlikdan avval yerdan bitta g'ishtli yoki guvoraydi olib turib, hali xudosizlarni boshini bir yorib qo'ydi. Boshi yorilib qon oqdi. Ashatda turgan askarlar Imom Azam maligini boshini yorib qo'yganiga shunday ushab jazolab qamamoqchi bo'lishdi. Nima bunday qilding dedi? Mana shu ishimda 9-inchi, 10-inchi, 11-inchi savoliga javob bor dedi. Qanday qilib javob bor deganda aytdiki, agar Robbing bor bo'lsa, uni menga ko'rsat deyishdi. Boshini yordim. Og'riq bormi dedi? Bor dedi. Ko'rsat menga dedi. Bu bitta javob.
şeytan olovdan yaralgan, qana qilib otdan yaralgan degan ot bilan dozaqda azoblaydi dedi. Odam tuproqdan yaralgan, tuproq bilan azobladimmi dedi. To'g'ri keldimi? To'g'ri keldi. Oxirgi savoli, agar hamma ishlar Alloh taolo tomonidan taqdirga yozilib qo'yilgan bo'lsa, nimaga bandalardan qilgan ishlarga jazo yoki mukofot beradi dedi. Demak, boshini yorilishini Alloh yozgan ekan, nima meni jazolamoqchisizlar dedi. Alloh xohlagan ekan shunday bo'ldi. Nima meni jazolaysizlar dedi. Deganida haligi xudosizlar hamma savollarga aqliy dalillarni olganlaridan keyin hammalari shahodat kalimasini aytib musulmon bo'lishdi. Musulmon odamning aqidasi, e'tiqodi, dadasi musulmon bo'lganligi uchun musulmon bo'lish kerak emas. Endi hamma aytayapti-yu. Shunaqa shaklida. Endi musulmoncha tug'ilib qolganligimiz uchun emas. E'tiqodda birovga taqlid qilinmaydi. Mana 11 ta savolga aqliy javoblarni berdi, oyat hadis keltirmasdan.